Zafer Bekcan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Hoş geldiniz. Alo. Assalamu aleyküm Domla. Ağzım Aleyküm meşhur yaptı selam ve mı? rahmetullah. İşleri yaptı, yakışı. Elhamdülillah. Yaşı mısınız Domlacan? Yakışı. Sağ ol, sakallarınız o spotta yakışı. Vakti ettik o önce Domla. İkinci debat geçe. Üçüncü Allah aşkına. Üçüncü sen inşallah. Her üçüncüsü. Lakin birincisi sakal iz vardı. İkincisi de Ha, biraz o geldim. Sakalını. Ben sebeplere göre. Notoru apoy gendiyiz. Bir şenge. Yeni yakışı spot. Elhamdülillah. Mavzuyumuz buralarlar. Bana Gruziya'da kanday, muvaffakiyet kanday amalga açtı degen kitap doğrusu deydi. Bu kitap doğrusu da ben yüzeki yani yol yol ekeyi bazı mavzularda içi de yapırıp gittim. Keyin biraz sal ciddi rock ogohlantirishlar berdim. Keyin birden o'sha yangi partiya bor hozir, norasmiy partiya. Orqa sevarlar partiyasi deyapman man, neolutchilar. O'shalar qo'zg'alib ketdi. Nimaga? Ularni eng nozik joyiga bilmasdan udar qilib qo'yibman. O'zi bilib udar qilaman-da. Darrov hamma yoqda to'polon bo'lib ketdi. Go'yo hammalari kitobni ko'tarib olib, agar bu kitob jinoyat bo'lsa men jinoyatchiman deb meni avval LGBT'ga qilgan hujumimni go'yo o'zimga qaytarmoqchi bo'lishdi. Aynan mo'ljalga tekkanligidan bag'oyat mamnunman. Va orada xolis deb bilaman. Safar Bekjonov degan do'stimiz bor. Bu kishi Xorazm taraflar, Qoraqalpog'iston tomondanlar. Hozir Rossiyada shekillik. Shu kishi bilan bu kishi menga tashladi, savollashadi, shu kitob to'g'risida debat qilsak dedi. Mana hozir shu debatda yuzlashib turibmiz. To'g'rirog'i men Firuz Allayevni ham chaqirgan edim. Gördüm. Zafar Solijonovni chaqirgan edim. Zafar Okudum. Solijonovni menimcha iddasi tugagani yo'q. Endi u o'zini marhum aqidasini azasini tutib o'tiribdi shekilli. Agneshka uxlagandan keyin bularda muammo. O'zlarini g'oyalari o'xshamay qolgan. Naqliyat. Yunus Allayev kelmasa kerak, lekin kel dedim. To'g'rirog'i endi Zafar Bekjonovga. Rahmat. Xush keldingiz, sizga so'z. Nolacan biraz ovozingiz past kelyapti. Sizdan mı yo mendan mı? Balki sizdendir. Başkalar yaxshi deyapti ovozni. Ya men onda mendan bo'lsa kerak. Hozir qarab ko'ray. Menda biraz pastroq ekan. Valla bu suhbatga, debatga rozi bo'lganingiz uchun domla rahmat sizga. Ajoyib bugun ham madaniy bir bahs bo'ladi degan umiddaman. İnşallah. Ko'pchilik insonlar bilan gaplashganimizda domla o'sha aytadiki, Sovet mamlakatlarida, masalan, Boltiq bo'yi mamlakatlarini hisobga olmaganimizda, ko'pchilik Gruziyaning rivojlanishini bizga o'rnak qilib ko'rsatadi. Ammo sizni bilamanki, biror bir gapni bekordan bekor gapiradigan inson emassiz. Bu kitob haqida o'z fikringiz bor. Va siz Gruziya islohotlariga ishonmaysizmi yoki bu islohotlar yolg'on bo'lganmi? Saakashvilini inqilobchi deb hisoblamaysizmi? Hop, savollaringiz uchun avvalo tashakkur. Ya'ni ko'pchilik deganda umumiy suhbatdan qochishlik tarafdorman bilan. Men ya'ni ko'pchilik Gruziyaning islohotlarini yaxshi deydi, shuni o'rnak qilib ko'rsatadi deydi. Aslida shunaqami? Gruziyada nima amalga oshdi? Biz kitob bo'yicha yuradigan bo'lsak, kitob aynan Gruziyadagi muvaffaqiyat amalga oshdi deb bizga targ'ib qilyapti. To'g'rimi? Kitobni Doğru. o'zi. O'sha kitobni tarqatuvchilar, o'sha kitobni reklama qiladiganlar, o'sha kitob haqida bizga ko'p ijobiy fikrlarni, ya'ni o'zlarini nazdida ijobiy fikrni singdirmoqchi bo'lganlar, zotan ha Gruziyada islohotlar bor deydi. Lekin konkret umumiylikdan qochib, konkret kitob bo'yicha gaplashsak, Gruziyada nima islohotlar bo'ldi? Realist hayotga nazar solib gaplashadigan bo'lsak, unda Gruziyada nimalar amalga oshdi? Uni o'rganib chiqishimiz kerak. O'zi odatda kitob qachon yozilgan? 2011 yilda yozilgan. 2011 yilda kim? Larisa
Burakova. Doğru. Larisa Burakova haqida biz bilib olishimiz kerak. Larisa Burakova kim o'zi? Bizga taqdim qilayotganlar, kitobga ham buni avtobiografiyasini yozayotganlar nima deyapti? Iqtisodchi, Rossiyadagi iqtisodiy tahliliy institut xodimi, London iqtisod maktabi, Rossiyadagi Milliy tadqiqot universiteti, oliy iqtisodiyot maktabi hamda Pekin universitetlari bitiruvchisi deyapti. İngiliz tilidagi The Economist jurnali bilan hamkorlik qilgan deyapti. Har birta gapni tagida narsalar bor. E'tibor berib turing, men bunga to'xtalaman. Bir necha bor Gruziyada bo'lgan. Islohotlarda qatnashgan, muxolifatlarni qarash fikrlarini o'rgangan. Bizga taqdim qilishyapti. Va bizi o'zbek segmentimizdagi Firuz Allayevga o'xshagan, Zafar Solijonovga o'xshaganlar buni olim deb, bizga olim deb taqdim qilishyapti. Men aytdim, olim emas, talaba dedim. Talabani talaba deyiladi, olimni olim deyiladi. Professorni professor, doktorni doktor deyiladi. 2011 yildan keyin Larisa Burakova biror dona kitob yozmagan. Ha, demak bu kitobdan boshqa kitob chiqarmagan, ha? Yo'q, boshqa kitob yo'q. Bundan oldin ham kitobi yo'q uni. Faqat shu qalam. Bitta kitob. Bismillah. Aynan bir dona kitob. Va bu kitobni asosan tarqatuvchilar ozodlik yana. Ozodlik. Agneshkani qanday taqdim qilingan bo'lsa, Larisa Burakovani shunday taqdim qilingan. Endi biz agar shu kitobni o'zini o'rganadigan bo'lsak, bunga muxolif kitoblarni ham o'rganishimiz kerak. Albatta. Unga tanqidiy kitoblar bormi? Ilmiy, amaliy ma'noda yozilgan kitoblar bormi? Bor. Nikita Mentkovich degan odam bor. Bu odam iqtisod fanlari bo'yicha mutaxassis. Yuqorida aytayman, birinchi Larisa Burakovani qaysi tashkilotning xodimasi ekanligi uni ya'ni ilmli olim professor huquqini unga bermaydi. Zotan Agnishka ham juda ko'p tashkilotlarga a'zo. Agnishka. Lekin bir tinga qimmat odam. O'sha a'zoligini bahona qilib Webster universitetida kirib, Galiboylikdan dars beryapti. Faqat shu xolos. Boshqa hech narsasi yo'q. Xuddi shu singari Larisa Burakovani qayerda nima qilib yurganligi, ya'ni tobu kitoblarini yozishga turtki bo'layotgan narsalari bor. Men sizga demonstratsiyada ko'rsataman ba'zi narsalarni. Demonstratsiyada men Telegram kanalini ko'rsatishim kerak sizga. Telegram kanalida buni kitobni nima uchun yozganligi to'g'risida o'zini e'tiroflari bor. Katonmi degan anaqa bor. O'sha inqilobchilarni yig'adigan lager bor. Ya'ni ilmiy asosda go'yoki haligi dam oladigan qandaydir joy qilib ko'rsatishadi, lekin u joyda shunaqa fikrlarni ularga o'qitirishadi. Demak, nimagadir qaysidir institutni xodimasi ekanligi unga ilmiy luks bermaydi. Xuddi shu joyda sizga bir narsani urg'usini aytay. Firuz Allayev men haqimda post qo'ydi. O'qidingizmi? O'qidim, o'qidim. Nima deb yozgan o'tdi? Islom sivilizatsiyasi markazini yarim stavka bilan ishlayotgan deb qo'lidan kelgancha pastga harakat qilyapti. Bu jumlalarni qayerdan oldi? Qayerdan oldi bu jumlalarni? Ozodlikdan oldi. Nimaga unday deyapsiz? Ozodlik xuddi shunaqa qo'ydi men haqimda. Ha, ozodlikda shunday xabar chiqqan. Ha, ozodlikda men haqimda shunday qo'ydi, ya'ni bu kitobni bu orqa sevarlarning kitobi ekanligi, orqa sevarlik partiyasi o'xshamay qolsa, rangli inqilob uchun oldinga suradigan toifalarning kitobi ekanligini fosh qilib qo'yganim uchun meni gapimni olib chiqib shunaqa deyishdi. Bu hech kim emas, bir tinga qimmat, gapi olinmaydi dedi. Larisa Burakovanikini olyapsizlar-ku. Status bo'yicha Larisa Burakovadan meni statusim balandroq aslida. Agar ularni hisobi bilan hisoblasak. Ya'ni o'lchov bo'yicha hisoblasak. Meni ham kitoblarim chiqqan. Menki bitta emas, hozir 2-3 ta ba'zi kitoblarga ham mualliflik bor. Ba'zi kitoblarda akademik aloqamiz bor. 50-60 ga yaqin chiqadi. Ba'zi kitoblarda o'zimni kitoblarim bor, tarjimalarim bor. Larisa Burakovadan ustunroqman agar bu statusdan hisoblaydigan bo'lsak.
Ben ularga özümünü mukayese kımıyım de. Firuz Allayev'ni menge kıgen uşa medeniyetsizliği uçun eğit yapma. Doğru yaplaşıp koya ol. Çık. Açıp et yetken cevabımız yok. Yapımge cevap veremem ben. Kitap Gruziya'da muvaffakiyetke aşmagan. Muvaffakiyet amalige aşmaganligi doğrusu da kitap. Keyin uşa o kitapka raddiye yazgan. Yani onu tahlili o'rganib chiqqan Rossiya strategik izlanishlar institutining xodimi Mentkovich Gruziyada nega amalga oshmadi deb kitob yozgan. Gruziyada nega amalga oshmadi yoki islohotlar qanchaga tushdi degan kitob yozgan. Kitobni nomi shu. Kitobda Larisa Gruziyada iqtisodni to'la tahlil qilmaganligini faqat umumiy gaplar bilan undoq qildik, mundoq qiladirganmiz. Intervyular, kitobni asosi intervyulardan iborat. Kitobni asosi intervyulardan iborat. Birinchi Saakashvilini o'zidan intervyu olyapti. Saakashvili aytayaptiki, men deyapti, biz deyapti buni Sorusdan oldik deyapti. Sorusdan. Pul olib qildik deyapti. Bir bo'lmas. Mana o'sha yerda aytibdi mana. O'qing shuni. Наталья этого необходимо хотя бы Кызылжайын оқыңды. Угу. Потому что мы его Джордж Сорос. Ну, қадам. Америкалық миллиардер бұл адам. Джордж Соросты жәрдемі билан қылдық деп Саакашвили. Аха. Қанақа саяхатлар болушы мүмкін? Грузияда саяхатлар болушы Джордж Сорос істейді деп ойлайсыңба? Har kimning domla o'tgan suhbatda ham aytdim, o'z manfaati bor. Har kimning o'z Sorosning o'z manfaati bor albatta hamma joyda. Sorosni hamda yaxshi biladi, siyosiy inqiloblarga pul tikadi. Kitobni boshida e'tirof qilyapti. Larisa Burakova Saakashvilidan intervyu olyapti, u aytyapti, Sorosning yordami bilan qildik deyapti. Endi bu kitobda birinchi muallif haqidagi gaplar bo'lar. Muallif haqidagi gaplar. Muallif ilmli odam emas. Bir dona kitob yozgan, undan keyin biror dona kitobi yo'q. Buni tahlillari, buni reklamalari faqat ozodlikka o'xshagan, o'zini yurtida, atrofida Firuz Allayevga o'xshagan, Zafar Solijonovga, Zafar Solijonovga o'xshagan odamlar bilan o'rtaga tashlashgan bo'ldi. Lekin aslida unaqangi kitob emas. Kitob muallifi o'zi aytadi. AQShni ozodlik g'oyalari bilan tanishishni istagan talabalar safida AQShning global kapitalizm va rangli inqiloblar g'oyasini olg'a suruvchi Kanton instituti tomonidan tashkillangan yozgi lagerda o'qigan. Yozgi lagerda aynan o'sha joyda rangli inqilob rejissorlarini Atirgullar inqilobi Rozalar inqilobi, rangli inqilob kuratorlari bilan tanishgan. Aynan o'sha joyda Larisa Gruziyalik AQShda tahsil olib, tajriba orttirayotgan kelajakda rangli inqilob faol qatnashchilari, siyosatchilari bilan tanishgan. Bu yerda aytadi, o'sha siyosatchilarni sizga ko'rsataman hozir. Har bittasiga alohida tashakkurnoma aytgan. Mana. Mana shu nomlarning har bittasini olib o'rganib ko'ringda. Я говорю бол я hazır. Я говорю большое спасибо Михаил Авилиан. Не. Ревазу Адами, Евгений Антонович, Георгий Ахалая, Вахтангу Барамидзе, Лили Бегишвили, Кахе Бендукидзе, Ираклию Беракашвили, Рема Бириашвили, Левану Варшаламидзе. Gele Vasadze, hammasiga tashakkur etgan. Bularni har bittasini o'rganing, rangli inqilobni bilan. Tashabbuskorlar hammasi. Shular unga urg'u bergan. Yana bir joyda aytadi bu.
qanma deydi o'sha borgan lagerida. Kitobni o'zlaydiyapti. Kitobni o'zlaydiyapti. Qanma borgan lagerimizda deydi. Kimdir deydi, prezident bo'lishnikni reja qilib turgan edi. Kimdir administratsiyada falon mansablarni orzu qilib turgan paytida men kitob yozishlikka urindim degan. Kitob boshida aytgan. Tushunyapsizmi? Inqilob qilamiz, inqilobdan keyin bo'lishamiz hukumat doiralarini. O'shani kitob yozish anaqasi menga tushdi degan. Endi men o'zi shotda yo o'zi boshida tanib turibdi. Boshida, kitobni boshida tanib turibdi. Окей, шуны в стране сохраняется высокий уровень безработицы. Не снижается инфляция. Окей, шуны. Бу китап тарҗима кылынышыдан алды русчасын окуп чыкканбыз сез бу китапны? Я мен окуп чыкмагандым, кин окудым. Да, кин окудыңыз, а? А, китап чыккан. Çünkü kitabını reklama kılıyetken adamlarını, kimliği malum, ben avval bir kere gitmekendim. Yazıp koyunlar, içimizdeki hainlerini bilip, kimliğini organıp koysak, ular tarikat etken narsalarını kemide nimeligini bilemiz. Kemide. Uşa manada etti, bana bir teyit yaptı. Ha, memlekette de yaptı. İşsizlik yukarı tempte saklanıp kaldı diyetti. İnflasyon çükeni yok diyetti. Şimdi katta devlet, gazetasyonu ekonomik diyetti. Anakamaz, braderler şu zümge kırış tohtatiler. Zümge kırışını tohtatiler, halak tıkıyaptılar. Zümge hazır kırmayı duruyorlar. Hop. Yalpı içki mahsulat yani normal demez diyetti. Karayın. Keyin o'sha strukturadagi odamlarni xarajatlari katta deyapti. Bir davlatda islohotlar bo'lish uchun islohotlarni tomirini belgilaydigan narsa yalpi ichki mahsulotni yuqori darajada bo'lishligi. Sifat, eksport, importni yuqori darajada bo'lishligi. Ishsizlikni barham berilishligi, so'z erkinligi, tamam, so'z erkinligi, muammolarga yuzma-yuz qarash, ichidan tikilish. Bularni hammasini jamlagan paytingizda davlatda islohotlar amalga oshirildi deyiladi. Lekin Burakova boshidayo xulosa qilib aytyapti, ha, inqilobdan keyin mana bu narsalar amalga oshgani yo'q deyapti. Medlenne idit izmeneniya deyapti. Sekin-sekin o'zgarishlar bo'ladi deyapti. Qani bo'ladi? Yo'q. Lekin davomiga, kitobni davomiga yurgan sari, mana kitobni boshlanishda Larisa Burakovaning kimligini bildik. Kitobga kirarkanmiz kitobning boshida Saakashvili aytayaptiki, Soros bilan hamkorimiz deyapti. Larisa Burakova Kanton institutini lagerida bu fikrga kelganligi, bu institut ozodlik uchun, ya'ni qo'shtirnoq ichida inqiloblar uchun kadr tayyorlaydigan joy ekanligini o'zi tan olyapti, o'zi kitobda. Va kitobni o'zida aytayaptiki, ha, mana narsalar amalga oshgani yo'q. İşsizlik falan darajada, anaqapiston darajada, hammasini aytibdi. Bitta yaxshi ziyoli ukamiz borlar. O'sha kishi menga yozdi ichkamiga. Aka dedi, inqilobdan keyin Gruziyaga borib keldim dedi. Gruziyada bir hafta yashadim dedi. Avvalgidan yomon bo'lsa yomon, lekin yaxshi emas dedi. Gruziyaning ahvoli. Saakashvili hozir qatta. Saakashvili Ukrainada. Qidiruvda. Qidiruvda, Gruziyada ham qidiruvda, Ukrainada ham qidiruvda bilsangiz. Oldingi prezident Pyotr Poroshenko uning fuqaroligini bekor qilgan, Ukraina fuqaroligini. Chunki u o'tdagi narsaga ham aralashgan. O'tdagi inqiloblarga ham bu aralashgan. Shuning uchun o'zi narkoman. Jonli efirda galishligini yeb qo'ygan odam. Ko'rganman o'sha videoni. Men o'shanga aytdim, bu Firuz Allayev o'zicha aqlli yasab olgan, burni oqib turgan bolalar Galistugini yeb qo'yadi. Real debatga chiqsa. O'shaning uchun qochadi bular, chiqmaydi. Demak, umumiy ma'noda yuqoridagi
muammolarni sanar ekan, bular amalga oshmadi deganda davlatning qon tomirlarini aytibdi. Ular amalga oshgani yo'q. Islohot bo'lganda nima islohot bo'ldi? Savol sizga. Ya'ni yalpi ichki mahsulotni stabil darajaga ko'tara oldimi? Tashqi import eksport masalalarini hal qila olishdimi? Ishsizlikka barham berishdimi? Inflyatsiyani to'xtatishdimi? Bu davlatning eng muhim qon tomirlari bular. Shular amalga oshmasdan turib Gruziyada nima amalga oshdi? Savol sizga. Nega deyapsiz? Men shaxsan Gruziyada bo'lmaganman, lekin bo'lgan insonlardan eshitganman va o'qiganmanki, siz aytayotgan narsalar Gruziyada haqiqatan rivojlangan deyishadi. Ya'ni adashmayotgan bo'lsam, Gruziyaning 8 million aholisi bor-a? 8 millionmi, 6 millionmi shunaqa aholisi bor. Xo'p. Ammo turizm juda yaxshi rivojlangan. Va korrupsiya minimal darajaga tushgan. O'sha islohotlardan keyin deydi. Ishlar o'sha paytda gayilarni olib tashlagan Saakashvili va qoida buzarliklar keskin kamaygan va siz inqilobdan keyin hech qanaqa ta'siri yo'q deyapsiz-ku, ammo ko'pchilik o'sha men gaplashgan insonlar aytishadiki, Gruziyada haqiqatan bu narsa amalga oshgan deyishadi. Siz amalga oshmagan deyapsiz. Yo, o'sha umumiy gapiryapsiz-da, real fakt kerak bizga. Endi qanday? Gayilarni bekor qilsa, avariya tugaganmish. Nimaga? Gayi poraxo'r. Gapda endi shu. Masalan, xalqni gayiga qarshi, xalqni ichki ishlarga qarshi yo'naltirib inqilob qilingan o'zi. Inqilob qilgandan keyin qarasa, xalq talab qilgan narsani berish kerak. Go'yo nima qiladi? Gayini yo'q qildi. Menga statistika ko'rsatsin, bitta odam ko'rsatsin. Inqilobgacha shuncha avariya bo'layotgandi. Inqilobdan keyin shuncha avariya kamaytirildi. Inqilobgacha yo'l harakati qoidasi buncha buzilgan edi, inqilobdan keyin buncha o'rniga keldi. Bir dona statistika yo'q, umumiy gap. Ha, gayini yo'q qilishdi. Siz yo'l harakati qoidalarini tartibga soptiruvchi gayini yo'qotish tarafdorimisiz? Ba'zi pora oladiganlarini sabab qilib ko'rsatdi. Agar hamma joyga kamera qo'yilsa, yo'qotish emas, u kamaytirish tarafdoriman, ixchamlashtirish tarafdoriman. Tamam, bu islohotlarni biz ham mana aytaman. Masalan, O'zbekiston misolini aytaylik. O'zbekistonda gay poraxo'rmi? Hamma gayni poraxo'r deya olmaymiz, umumiy poraxo'r bo'lmaydi. Yashang. Xo'p, masalan, lekin pora oladigani bor, to'g'rimi? Bor, albatta. Endi o'sha pora oladiganini bizga yomon ko'rsatishyapti. Endi sizga savol. Gay qachon pora oladi? Qachonki biz qoidani buzsak. Ha, yashang. Biz islohotlarga qanday yondashishimiz kerak? Martmizmi, erkakchasiga qoidani buzdingizmi, shtraf yozdirib to'lay. Gayiga pul taklif qilmasdan. To'g'ri. Gayiga porani taklif qilyotgan o'zimiz. Bizda islohot yo'q. Biz qoidani buzamiz. Oxir oqibati nima bo'ladi? Gayiga pora taklif qilasiz. Olmaganini so'kadi. Yozib olganini. Pora olganini mana poraxo'r deydi. Men shuni so'raganman. Aynan shu gapni aytganman. Gruziyada bo'lgan bir insondan so'raganimda, u menga shunday tushuntirganki, Gruziyada siz beradigan poradan ko'ra jarimangiz arzon. Buni isloq qilish kerak deb. Jarimani to'lab qo'ygan qulay degan. Ammo bizda shunday bor narsa, masalan, bizda buni islohot qilinyapti-yu, masalan, hozir shtraflar katta bo'lib ketganligi, har xil hol, masalan, body kameralar qo'yildi, kameralar o'rnatilyapti, bu islohotlar. Bunga o'xshagan islohotlarni amalga oshirish tarafdorimanmi? Men O'zbekistonda hamma narsa cheki-cheki deyotganim yo'q. O'zbekistondagi vaziyatni, men to'g'ri yo'l bilan hal qilish tarafdoriman. Yo'lni boshiga kamera qo'yish, tezligini o'lchaydigan kameralar bilan ta'minlash, gayilarga body kameralar qo'yildimi? Qo'yildi. Va insof bilan ayting. Mana shu islohotlardan keyin, yo'l harakati qoidasi buzilishi kamaydimi yo'qmi? Kamaydi. Kamaydi. Islohotlar amalga oshyapti ekan, O'zbekistonda oshyapti, ya'ni. Endi shu statistikani Gruziyada hech kim sizga ko'rsatib bermaydi. Yo'q, umumiy gap gapiring. 2009-yilda, 10 dollar bo'lgan. Minus
3.65% inflasiya 2017 yıl hazır 15 dollarga çıkıp yattı. Doğru 83% inflasiya. Endi mana shu islohotmi shu? Tamam bu yazuvni olib qo'yasizmi ekrandagi? Yo'q, o'qib bo'lgan. Biz ko'rinmayapsiz-da bu. Hozir mana tashlayman, hop to'xtab turing. ...2009'dan oldingi vaziyat... ...kök bilen, yeşil bilen... ...2009'dan keyingi vaziyat... ...Gruziya'nın vaziyat... %83%. Real vaziyat bu hazır gündeki. Bu statistika. Ha, statistika. İktisadi statistika bu. Şimdi... ...kanı ıslahatlar amalga başkanı. Ben bunu demek yok ki yapmam. Sizge... mana ziyoli inson sifatida sizga murojaat qilyapman. Nimalar amalga oshdi? Nimalar amalga oshdi aslida? Degan savolga javob kerak bizga. Nima amalga oshdi Ukrainada? Gruziyada men orzu qiladigan hukumat ixchamlashdi, domla. Hukumat ixchamlashdi. Islohotga aloqasi yo'qki. Nimaga? Islohot xalq foydalansin. Xalq Xalq hukumatning ixchamlashishidan xalq foydalanmaydimi? Mana foyda bo'lmayapti-ku. Masalan, bizda hukumat juda katta-da, juda katta. Masalan, Qashqadaryo viloyati hokimi Toyir Mirzayevning 8 ta o'rinbosari bor, men tushunmayman. Yo, uni alohida gaplashamiz. Men bizniki zo'r, Gruziya yomon demayapman. Sizga Gruziyadagi amalga oshirilgan inqilobni xalq uchun zararini aytayapman. Kitob xalq uchun zararli ekanligini isbotlab bermoqchiman sizga. Kitobda. Shuni yaxshi bilingki, Gruziyada qanday amalga oshdi degan narsa muvaffaqiyat emas. Gruziyada inqilob amalga oshdi. Bo'ldi. Boshqa bir inqilob. Rangli inqilob amalga oshdi. Boshqa muvaffaqiyatlar yo'q. Gayini yo'qotish masalasida biz kelishdik. Gayini yo'qotish to'g'ri emas. Gayini isloq qilish kerak. Uning uchun o'zimizni isloq qilishimiz kerak. O'zimizni isloq qilishimiz kerak. Gayini isloq qilish uchun o'zimizni ham isloq qilishimiz kerak. Gayini davlat nazorat qilish kerak. Yo'llarni to'g'ri qilish kerak. Mana hozir 30 yil mobaynida, buni 25 yil mobaynida 80 kilometrlik vodiyga yuradigan yo'l bor-ku? Ha, bilaman. Kedova. Qayta ta'mirlanaverardi, ta'mirlanaverardi, jonga tegib ketardi. Endi hozir o'tib kiring. Shu ishga qo'l urganlarning haqqiga duo qilasiz. Ajoyib qilib qo'yishdi yo'l. Qilsa bo'lar ekan u. Biroz qimmatroq ketsa ham bo'ldi, shu bilan qoldi xalq uchun. Mana shunaqangi islohotlar bizda rosa islohotlar bor, lekin taqdim qiladigan, uni axborot markazida xalqqa yetkazib beradigan kadr yo'q. Ha, kamchiligimiz bor. Men boshqa tomonlarni ham aytaman, kamchiliklar. Aynan Gruziyaga solishtirish kerak demayapman. Men Gruziyada amalga oshgan muvaffaqiyat emas, faqat inqilob ekanligini isbotlamoqchiman. Kitob inqilob uchun yozilgan, inqilobni asoslarini keltirilgan. Kitobni tarqatishlikni sizga men bitta ma'lumot ko'rsatay. Jim Sharpning kitobini aytgandim sizga. Jim Sharpning kitobidagi ko'rsatilgan anaqalardan bittasi bu. Yo'llardan bittasi. Qarang, bu yerda aytibdiki, 7-sida. Lozingi, karikaturi i simvol deyapti. Lozinglar, karikaturalar, simvollar, bunchiga kitoblar hamda listovki, pamfleti i knigi deyapti. Ya'ni varaqalar, har xil pamfletlar, kitoblar tarqatish. 15-sini qarang, 15-chi. 15-chi. 15-da gruppovoy lobbizm. Ya'ni gruppovoy ya'ni lobbirovka degani jamoaviy bo'lib olib har tomondan o'sha noto'g'ri fikrni bosim qilib o'tkazishga aytiladi. Zafar Solijonov chiqadi, mana kitob deydi, u yoqdan Ozodlik chiqadi, bu yoqdan Alimov chiqadi, bu yoqdan Aliyev chiqadi, odamlarning xayolida ha, bu haqiqatda to'g'ri kitob ekan deb o'ylaydi. Aynan Jim Sharpning strategiyasi bo'yicha rangli inqilobga harakat bu. Men shuni aytmoqchiman. Men hech qachon kitobni o'qimang,
degan maqsadni ko'zlamayapman. Agar o'qimang degan bo'lsam ham, bu mutlaq ma'noda emas bu gap. O'qing, tamam, o'qing-da. Lekin Filiz 18-ligini biling kitobni. Men biroz ya'ni sarkazm sifatida aytayapman. Boccaccio'ni, Boccaccio'ni De Cameron degan kitobi bor, bilasizmi? Giovanna Boccaccio. De Cameron degan kitobi bor. Uni hech qaysi ota qiziga berib o'qi demaydi. Chunki u axloqsizlik kitobi. Endi shu bilan birga davlat miqyosida O'zbekistonda bo'layotgan siz kitobni psixologlar tomonidan, ya'ni yaxshi o'rganilgan odamlar tomonidan muqova ishlanganligiga nima deysiz? Asl kitobni muqovasi bu. Почему Грузию у Грузии получилось deyapti. Nimaga Gruziyada amalga oshdi? A? Qanday amalga oshdi? Endi biz kitobni anaqasiga qarang endi. Bizikini qarang. Gruziya muvaffaqiyatga qanday erishdi deyapti? İşte. Muvaffaqiyat emas bu axir. Bu inqilob. Endi rang nimaga qizil tanlangan? Bilmadim. Rangli inqilobni simvoli qizil. Odamlarga bu anaqa ishora. Bu nima deyapti? Radikal islohotlar deyapti. Inqilob degani. Soliq. Soliq. Elektr. Problema. Korrupsiya. Bizdagi problema. Monopoliya. Hamma joyda problema. Bizda ham problemalar. Xususiylashtirish. Raqamli iqtisod. Shularni hammasini odamlarni ongiga urish deyapti. Elektron hukumat deyapti. Davlatni yo'qotib, o'rniga elektron hukumat. Siz aytayotgan narsani keltirmoqchi. Byurokratiya. Liberallashtirish. Bozor iqtisodiyoti, soliq, bular asl kitobda yo'q. O'zbekistonga urg'u. O'sha Gruziyada bo'lgan inqilobni bizda ham qilaylik, mana shu muammolarni hal qilamiz deyapti. Gruziyada inqilobni qilgandan keyin o'sha muammolarni hal qildingizmi desa, yo'q. Nima qildingiz? Gayini yo'q qildik deyapti. Nima bo'ldi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Hech narsa bo'lgani yo'q. Gayini yo'qotgandan keyin statistikani ko'rsatsin bizga. Yana bitta islohot bor bularni. Pasportni pulli qilib qo'ygan. Nima qildi? Pasportni pulli qilib qo'ygan pasport olishi. Mana. Pasport в Грузии выдают бесплатно через 10 дней деятельности. За 14 долларов. 14 долларов. 5 кун болса, 5 кунгача 14 доллар. 31 доллар 3 кунгача. 3 кунда хал кылсаңыз 31 доллар бересиз. Agar 24 soatda pasport olmoqchi bo'lsangiz 70 dollar olasiz, berasiz. Agar 95 kunda 95 dollar bir kunda hal qilasiz. Ana qarang, reformagacha eta bir oygacha, reformagacha, ya'ni inqilobgacha pasport masalasi bir oyga kechikardi, deyapti. Endi porani rasmiylashtirib qo'yishyapti. Pulli qilib qo'yapti. Xo'sh. Shu islohotmi shu? Bu bizdagi super kontrakt bor emasmi? Men bizdagi solishtirmayapman sizga. Siz masalani boshqa yo'q. Mana domla, masalan, xizmatning tezroq bo'lishi uchun pul berish normal holat emasmi? Yo'q. Sizningcha. Islohot emas u. Islohot emas u. U porani biz yo'qotdik deb rasmiylashtirib qo'yish deyiladi buni. Ha. Yo, masalan, hozir vaksina bor-a mana. Vaksina olish bor. Agar kimningdir puli bo'lsa, pulga chetdanmi yoki boshqa yerdanmi vaksinani o'z puliga navbatsiz olishi normal emas-da demak. U boshqa narsa. U sizga masalan bugungi kunda zarur bo'lib turgan narsada, qaniydi bizni iqtisodimiz kuchli bo'lsa, hammasini tekin qilsak. Gapimiz mumkin emas. U tekin narsalar haqida gap bor. Men sizga islohot deb bular taqdim qilayotgan narsa porani rasmiylashtirish ekaniga misol keltiryapman. Bu islohot emas. Masalan, siz islohot qilmoqchi bo'lsangiz, nimaga 24 soatda pasportni qilib bera oladigan imkoniyatingiz bo'lib turib, 95 dollarga xalqni pulini olyapsiz, deydi bu yoqda. Aytasizki, imkoniyatim bormi? Davay, xalqqa tekin qillaring, pasport kerak-ku, deydi. Islohot bu.
Qani islohot? Bu yerda poralik qilib qo'ydi. Ha, o o'sha 5 kunda hal qiladi, 5 kunda hal qiladi deganini yoki 10 kunda hal qiladi deganini ham 10 kunda hal qiladi deganini ham pullik qilib qo'ydi. O'zi asli reformagacha nima edi? 1 oygacha yugurlardi. Shu joyda bir narsani aytib qo'yay. Haligi yuqorida aytdim, gayini poraxo'r deyishdan oldin biz pora bermasligimiz kerak. Gayini poraxo'r deyotgan odamlarni hammasi bilan gaplashing, qachondir gayiga pora bergan. Demak, bunda gayi bilan sherik bu, o'sha pora olgan gayi bilan. Aksar gayilarni agar surishtirsangiz, pora olmaydiganlari ham ko'p. Ya'ni ular o'sha ko'chada turib, eng issiq og'ir kunda ham bitta gayi kelmasa, qanaqa problem bo'lib ketadi. Kerak bu. Endi qarang-da. Gayini yo'qotishlikni islohot dedi. Asli islohot emas ekan u. Kitobdagi gapni gapiryapman, siz bilan kitobdan gaplashyapmiz. Pasportni bir oyda olardi ekan inqilobdan oldin. Endi hozir pullik qilib qo'yibdi. 24 soatda ola olar ekansiz. Nimani evaziga? 95 dollarni evaziga. 95 dollarni yo'q odam nima qiladi? Pullik ya'ni kapitalizm Amerikaga qarab ketyapti hamma narsa. Endi shu yerda bitta narsani aytib qo'yay. O'sha gayiga pora berayotganimizni isloq qilishimiz kerak deganimdek, dokument masalalarida ham o'zimizni isloq qilishimiz kerak. Bizda pasport masalasida muammo bo'ldimi? Bo'ldi. Nimaga desa, odamlar o yilning oxiriga surdi hamma narsa. Sizda bemalol bo'lganda olganman pasportni. Olganman, hech kim yo'q, olganman, olib ketganman. Lekin orqaga surib yil tugagan paytda tezda olish kerak bo'lganda hamma borib birdan topshirdi. Demagan nagruzka problema. Endi hozir shu o'rinda yana bir narsa aytib qo'yay. Hozir ichki ishlar ID kart beryapti O'zbekistonda. Birodarlarga yana o'zimda ham hozir biroz kamchilik shu o'rinda. ID kartni hozir tezda harakatini qilish kerak, ya'ni ochilmasdan. Bir kun kelib hamma majburiy o'tadigan paytda nagruzka bo'ladi, problema bo'ladi. Nima deb bo'ladi-kim problema bo'lsa, ana inqilobchilar, Zafar Solijonovga o'xshagan iddadagi bolalar aytadiki, ana deydi, islohotlar yo'q, O'zbekistonda pasport ID kart ochirib deydi. Bu bizni ham aybimiz bor axir. Shuni tushuntirmoqchiman. 3-chi islohot nima? 3-chi islohot meditsina. Nima qildi islohot qildi? Islohot o'sha energiya taqchilligiga nima bergan? Barham berilgan Gruziyada. Kuniga 2 soat svet yongan Gruziyada, inqilobdan keyin hamma joyda nima bo'lgan? Elektr energiyasi yetib kelgan. Yo, elektrga alohida kelamiz, to'g'ri. Men meditsina aytmoqchiman. Meditsinada nima? Nima meditsina pullik qildi? Bepul meditsina yo'qoldi. Hammasini xususiylashtirdi. Hammasi xususiylashdi. Hammasi xususiylashgandan keyin ma'lum bir qism yashash ehtiyojidan kam miqdorda pul topadigan qiynalgan aholi meditsina xizmatidan mahrum bo'ldi. Amerika sistemasi. Amerikada bitta tez yordamni chaqirsangiz minimum 2000 dollar to'laysiz. Maksimum sug'urtangiz bo'lmasa 50000 dollargacha. Sug'urtangiz bo'lmasa mutlaqo qaramaydi sizga. Qaramaydi sug'urtangiz bo'lmasa. Shu islohotmi shu? Mayli, meditsinada muammolar, problemalar bor-da, lekin bizni O'zbekistonni misolini aytaman. Bizdagi meditsinadagi muammolar borligini tan ola turib aytamanki, islohotlar meditsinani hammasini 100% xususiylashtirib, pullik qilish bilan amalga oshirilmaydi. Davlat strukturalari davlatni byudjetidan meditsinaga pul ajratish kerak. Xalqni ichida imkoniyati yo'qlar bor. Bizda taxminan qancha odam davlat meditsinasidan foydalandi deb o'ylaysiz? Qancha deb o'ylaysiz? Hozir gapingizga tushunmay qoldim dom. Bizni O'zbekistondagi aholidan necha foizi tekin meditsinadan foydalanadi? Necha foiz aniq ma'lumotim yo'q lekin. Lekin katta qismi. Juda katta qismi. Deyarli 60-70 foiz odam baribir murojaat qiladi shunga. To'g'ri. Endi shuni nima qilish kerak? Isloq qilish kerak. O'tdagi poraxo'rlikni, meditsinadagi tibbiyot sohasini vakillarini apteka bilan birga til biriktirib, davlat bergan imtiyozdan foydalanib, shaxsiy cho'ntagini
kapaytirishlikni oldini olish kerak, islohotlar qilish kerak, bu masalalarni isloh qilish kerak. Hammasini pullik qilib qo'ysa isloh bo'lamish. Ha, bu ham islohot emas ekan demak. Endi elektr masalasiga keldik. Agar e'tiroz bo'lsa ayting. Ha, mana shu gap hammasini pullik qilib qo'yish isloh. Elektrni ham ayting, keyin e'tirozimni aytaman. Bo'ldi. Elektr masalasiga nima deysiz mana? Bizdagi ham, bizda ham bu muammolar, dolzar. Bizda bor muammo. Bizdagi muammolar yillar mobaynida kelayotgan muammolar. Kompressorlar chirigan, eskirgan, o'sha elektrni paydo qilib beradigan issiqlik elektr stansiyalari. Gaz keladigan trubalardagi kompressorlar eskirgan. Bularni hammasini yangilash kerak. Va hozir halqa yo'llarida Toshkentda bu ishlar amalga oshirilyapti. Vodiydan, perevaldan alohida turba vodiyga o'tkazilyapti. Bundan xabaringiz bormi? Yo'q, xabarim yo'q. Xabaringiz yo'q. Mana bu bormadi. Yo'q, umuman bizda axborotda informatsiyani tarqatish O'zbekistonda bo'layotgan islohotlarni ko'rsatib beradigan maydon yaxshi ishlamaydi. Men vodiyga bordim, To'raqo'rg'onda elektr stansiyasi bilan ta'minlaydigan anaqa ishga tushgan. Lekin gaz yetib borishligi perevaldan. Perevaldan gaz yetib borishi qish paytida asosan to'kishda kerak-ku katta miqdorda. Gaz quyilib qolganligi uchun yeta olmay qolgan. Shuni hozir harakatini qilishyapti. Yana meni bilishimcha yo Tojikistonning hududiga o'tib ketib qolgan yoki Qirg'izistonning hududiga o'tib ketib qolgan gaz zaxira ombori bor. O'sha ombor to'g'risida O'zbekiston hukumatı yo o'sha Tojik yo Qirg'iz bilan muzokara olib boryapti. O'sha joyga gazni qamaydi, ehtiyoj bo'lgan paytda bütün vodiyni to'g'rilanadi. Bizda asosiy gaz qaysi tomondan keladi? Qaysi tomondan keladi deysizmi? Ha. Qashqadaryodan asosan. Cho'l zonalaridan. Cho'l zonalaridan keladi bizga. Uni bu yoqqa yetib kelguncha bo'lgan eski qadimgi turbalardan almashtirish kerak. Bularni isloh qilish kerak, to'g'rimi? Endi ikkinchi saylov, hozirgi prezident saylovidan keyin vodiyda elektr masalasi qisman hal bo'lgan. Umuman to'k qish paytida to'k ham yo'q, gaz ham yo'q, odamlar problema deydi. Lekin elektr masalasi qisman 100% deyotganim yo'q, qisman hal bo'ldi. Masalan, biz o'zimiz shaxsan bizning qishlog'imizda elektr energiyasi o'chmayapti. Ilgari aytganingizda 2 soat elektr berilardi, 22 soat o'chiq bo'lardi. Hozir 22 soat yoniq 2 soat o'chyapti. To'g'ri, 2 soat, mening 3 soatdir o'chyapti. Lekin unaqa maksimum emas. Men uydagi hamma narsalarni elektrga harakat qilyapman. To'g'ri, gaz yo'q bizda. Gaz muammo, lekin buni ham yechish kerak, bu isloq qilish kerak. Gruziyada agar shuni faqat elektrni yoqishligini hal qilgan bo'lsa, bu xalqning ishi, inqiloblarning ishi emas. Xalq, o'sha davlat kim o'zi? Davlat siz bilan biz. Davlat siz bilan biz. Shuni o'zimiz yuqorida o'tirgan odamlar ham, imkoniyati bor odamlar ham shuni hal qilish kerak. Buni hal qilganimizdan keyin inshaalloh xalq yaxshi bo'ladi. Lekin inqiloblarning oqibatida bu isloh bo'ldi deb bo'lmaydi. Inqiloblarning oqibati emas bu. Inqiloblar oqibatida siz statistikani o'rganing. Gruziyadagi eng katta zavodlar tashqariga sotildi. Soros tikkan pulini olib oldi. Mayda-mayda korxonalar, mayda-mayda fabrikachilar ichkaridagi xoinlarga o'tdi. Zafar Solijonovga o'tdi. Masalan, mana bu Miraziz Bozoroflarga o'tdi. Ichkaridagi xoinlarga, ularni qo'llab-quvvatlovchilarga berildi ichkaridagi. Lekin xalqqa narsa yetgani yo'q. Xo'p. Yana nima islohot bo'ldi? Yo, hozir boshqa savol bermoqchiman da sizga domla. Ruxsat bersangiz. Ha, berganingiz yaxshi, aha. Yo. Davlat sektordan ko'ra xususiy sektor qulayroq emasmi ko'p xizmatlarga? Hammasiga emas. Yo, ham masalan, ta'limga bo'lsa, men davlat uni to'liq qo'llab-quvvatlash tarafdorman, lekin boshqa ko'p narsani xususiylashtirgan ma'qul emasmi? U ma'qul, ma'qul emasligi alohida tahliliy masala. Masalan, qaysi sektorni davlat nazorati muhim, qaysinda xalqqa berish kerak. Masalan, yerni xalqqa berish masalasi. Men buni tarafdorman. Hozir klasterlar natija beryapti-da? Yo'q.
Veriyaptı mı diyece? Bizde. Yok. Ben neticesini sezmedim klasterin. Yok, siz neticesini sezas, indi sezas. Çünkü yangi tecrübe var. Oldun 20-25 sentiner pahta olayatken yerlerden hadır hususi bugende 30-35 sentinerlik çıkarı yaptı. Uzge kere bir oyuncu. Şimdiyiz mi? Uzge kere bugene uçun. Uzge kere bugene uçun. Pahtaya yakışı itibar kalıdı yaptı. Ve halkını iş bilen tahminlegende yakışı pulu biri yaptı. Ve bizi pahtamızını 8 dolarlığı satıp taşkarıydı. Uzunuz 80 dolarlığı kemede. Bu mesela 200 dolarlığı için satıvalı yatıyordu. Kaytarıp. Şimdi hazır bu itlak bol yaptı. Bunu mutlak uzunuzda hususileştirişinin faydası demek için. Bunca ben zaman yerlerini veriş gerek, egesine veriş gerek, devlet nazaratını mı buladı? Devlet plan koyadı. Planını tolduraman deyip kakasbazlık. Rütbe yüzeye çıkardı. Bunu aldığına alış için ne kılış gerek? Ha. Yani hususi sektörünü manfaatlandırış gerek. Hususi sektör manfaatlandığında mesela iş yani doğru asaslı yürüyordu. Bana hazır sıradı bir kişi yazıyordu. Pirvanlı yolu zor boptu. Uşanı hem yapayım 30 yıldan beri dabdalası çıkıp yatıyordu. Uşa yolundu diyordu. Ben uzun katını yapmam da vadiliye. Hakikatte ıslahatların neticesi şu. Yani kança adam kamerip gitti uşacaydı. Yolge hareket kıldı. Lekin tepesinde kattık duruldu. Korrupsiyaya zarba verildi. Yollar ıslah bol yaptı. Yapılış mümkün mü? Bunlarla yapılışımız kere yani. Hususi sektör masalası boyunca devletin kolunda kalış kere bugün narsalar var. Kereceği de o hemen küçülü bir kuvvet ki ege bugün de belki aeroportlar, poiz yolları bunlarını mesela yollarını uzunu hususileştiriş mümkündür. Bunlar mesela devlet uzun tekin kıp koyan yol alakadı. Doğru mu? Lekin siz radarga çüşkünüz yok, svetoforga toktaginiz yok. 200 tezlikde yürümakçısız. Yol çünkü cevap veredi. Hususi sektör kısın. Tamam. Pulum bulsam mesela perivalge başka yoldan katta bitti. Trassa açsam, devlet menge imkan verirse pulu çıksam. Pullu kıp koysan. Tamam, talla var onda. Tekini var. Pullu var. Lekin hemmesinin pullu kıp var iş, yukarıda etken problemini keltirip çıkardı. Bu problemi, halk tibbiyattan fakat pullan faydalanadı. Sizi sağlık sigortangiz bulması okuladı o adam. Şimdi dedim mi ben benim fikirlerimi soru izgi cevabı şu. Yani ne amalga açtı? Ben geldim, ne amalga açtı yani? Yine nima amalga oshtirdingiz mi? Hozir Gruziyada turizmning rivojlanishi meni havas qiladiganim. Ya'ni Gruziyaning aholisi 8 millionga yaqin, lekin bir yilda men eshitganim 20 millionmi turist kelganda Gruziyaga. Turizm Saakashvili davrida juda kuchli rivojlanib ketganda Gruziyada. Halbuki bunaqa salohiyat bizda ham bor-da. Ha, tamam. Uni ham isloh qilish kerak. Bu amalga oshdi. Uşa inkılap sebepli de bu miydi? Bizge fakt gerek. Fakt gerek. Fakt gerek. Şimdi karayın. Turizm amalga açtı da mesela Özbekistan'da turizmge salahiyet ku. Turizm amalga açtı. İş ilanı açıp taşadık da bir kanca bizim tarihimizge kızıkkan ilmi iş kılaman degen adamlar kırıp çıkışı onların bütteki şaraitlerini zor kılış. Hemen işin. Tamam da lekin şu bilen birge, şu bilen birge. Bir kança casuslarga ham eşik açıladı. Turizm rivojlanadı. Lekin casuslar kirib geledi. Bizi içki strukturamızı organadı, içki aradı, her türlü inersanı amalga aşırışka hareket kıladı. Tekini soruştursayız, ha, bizge pul ap gelişliği yapılış mümkünmez. Lekin o turizm bilen kegen adamlar, halge etkenimdik, içki aradaki hemen arsanı taşkarı yapışık bitirdi. Yani zavodlarını satıp gelen, bütte taşkardan adam kirip uzları işletedi, bütteki işçi güçlerini. Yukarıda sana yaptı kitabını özüde. İşsizlikke barham verilgeni yok. Nimani evazige? Çünkü zavodlarda işleyen adamlar taşkardan geri yaptı. Özlerine adamlarını koyuşu yaptı. Ve bunu statistikeye turizmde bir yazışı yaptı. Bunlar ıslahat mez. Ben siz bilen bahs kılıp, debat kılış üçün tellegen mevzuyumuz kitap. Ve kitap ıslahat üçün
O'zbek Gruziyada islohotlar bo'ldi. Gruziyada muvaffaqiyatga erishdik degan masalalarni tahlil qilmoqchiman. Qani muvaffaqiyat? U narsalarning tagida hammasida boshqa narsa bor. Bizda ham hozir turizm ancha rivojlangan. Ziyorat turizmi bilan statistikani solishtiring. Lekin yetarlimi yo'q? Har doim aytarkanman, O'zbekiston haqida bu mening mamlakatim, bu mening yurtim. Yuqorida qanday iqtidor bo'lishdan qat'iy nazar bu mamlakatni, bu mamlakat. Men kelajak avlod uchun sog'lom holda qoldirishni xohlayman. Odamlarning sog'lom fikri bo'lsin, o'zini, millatini, o'zini ya'ni aslini yo'qotmasin. Chetga qul bo'lib qolmasin. Gruziyada korrupsiya yo'qolganmish. Ko'rdik qanaqa yo'qolganligini. Yozyapti bittasi Mavlonjon degan. Qanaqa qilib yo'qolgan? Pulni qilib qo'yishga hamma narsa. Meditsinani pulli qilib qo'ygan, pasport olish pulli, hamma narsa pulli qilib qo'ygan. Qanaqa korrupsiya? Korrupsiya ilgari cho'ntakdan, chap qo'ldan berilardi, hozir qonundan kvitansiya bilan beryapti. Alal oqibat bu yerda xulosa shuki, siz O'zbekistonning Gruziyaga o'xshashini xohlamaysiz. Yo'q. O'zbekistonni kimgadir o'xshash haqida emas. Mana bu kitobda u Gruziya paluchilis degan narsa inqilob ekanligini aytmoqchiman. Bu kitob O'zbekistonda inqilob bo'lishini xohlaganlar tomonidan tarqatilyapti. Inqilob bo'lish kerak. Odam mana kitobni o'qiysiz-ku. O'qiganingizdan keyin sizda nima hosil bo'ladi? Sizda ha, bularning hammasining yechimi inqilob ekan degan tushuncha hosil bo'ladi. Bu Jim Shartni 9-bandda turibdi. 9-bandni amaliyoti bu. Rangli inqilobda xuddi shu narsa qilinadi. 15-bandda bu gapni bosim bilan o'tkaziladi odamlarga. Nimaga ozodlik bu gapni chiqarib gaplayapti? Ozodlik siz insof bilan ayting. Ozodlik O'zbekistonda hamma narsa yaxshi bo'lishini xohlaydimi? Yo'q. Nima manfaati bor O'zbekistondagi bu kitobni himoya qilib unga? Nima manfaati bor deysizmi ularni? Bu kitobning nima manfaati borligini bilmadim-u, lekin himoya qilishdan nima manfaati bor ozodlikni? O'zbekistonni rivojlanishligidan ozodlikni manfaati yo'q. Albatta. Lekin O'zbekistonda bu kitobni tanqid qilgan odamga qarshi bosim o'tkazishdan nima manfaati bor? Desa men sizga nima manfaati? Jim Shartni 15-bandda ko'rsatgan taklifni amalga oshiryapti. Butun boshli auditoriyani menga bosimga undayapti. Meni pastga uryapti o'zicha. Ha, qadrsiz jamoatlar ichida qadrsiz bo'lish kerak. Bunaqa qadrsizlar nazdida qadrli inson bo'lishdan Allohning panohini so'rayman. Bular bizni e'tiborli odam deyishligidan panoh so'rayman men. Mening maqsadim nima edi? Bu kitob o'qimanglar emas, o'qing. Bu kitobni xavfli ekanligi, buni tarqatayotganlar, buni maqtayotganlar bundagi islohotlarni yolg'ondan sizni bizga taqdim qilayotganlar bu millatni fidokorlari emas. Ziyoli deb aytaydimi o'zini palonchiman deydimi? Men ularga bu gaplarga ishonmayman. Ular nima qilyapti? Tezakni ustiga. Chiroyli haligi narsani sepib turib tort deb taqdim qilyapti xalqqa. Men shuni aytayapman. Siz buni tezak ekanligini biling deyapman. Bu kitob islohotlar haqida birorta ma'lumot bermaydi. Bu kitob Larisa Burakovaning umrida yozgan bir dona intervyu kitobi. Undan-bundan intervyu olgan. Kitobning ichida Soros tashkiloti, Soros yordam bergani tan olyapti. Kitobda islohotlar amalga oshmaganligini o'zi tan olyapti. Davlatning asosiy qon tomirlari falaj holda davlinasi tushib ketgan tepasida doktor nima qilishi bilmay turganini aytyapti. Doktor o'zi aytyapti kitobning ichida. Inflyatsiya tushyotibdi deyapti, ishsizlik ta'minli xat o cho'qqi darajada deyapti. Yalpi ichki mahsulot pachaq deyapti. Eksport import dabdala, bularning hammasi ma'lum. Nima qilingan? Sizga avval aytganmidim yo'qmi? Jim Sharp strategiyasida aytadiki, davlatning asosiy silovoy strukturasi, davlat strukturalari GAI bor, buning ichida militsiya bor, ichki ishlar, xavfsizlik strukturalari bor, prokuraturalar bor, sud tizimlari bor. Bu tizimni davlat odami qilib ko'rsatish. Ya'ni maqsad nima? Haqiqatda davlat odami, lekin u ham sizning amakingiz,
falonchini dadasi, pistonchiga qarindosh, shu millatni bolalari ular ham. Gayi ham shu bizni o'zbegimiz shu, to'g'rimi? Shu millatni axir fidokorlari shu kasbni tanlagan, ishlayapti, o'qiyapti, ishlayapti shuni tepasida. Shularni xalqqa yomon ko'rsatish kerak. Laqab qo'yish kerak ularga. Jimshartning taklifi. Ularni yomonotlik qilish kerak, gayi, poraxor, ichki ishlar, zolim, SMB kofir, prokuratura, tog'ut, sud tizimlari, fleshka, mana shunday gaplarni tarqatiladi xalq ichida. Tarqatilaveradi, tarqatilaveradi, xalq keyin ularga qarshi isyonkor bo'lib qoladi, negativchi bo'lib qoladi. Firuz Allayevning gapini qaray. Men İslomda negatif yo'q. Musulmon odam har doim pozitiv bo'ladi. Sizlarning kitoblaringizda faqat negativni targ'ibi bor desam, menga sakraganadi. Men shuncha maqola qilib yozganim, ozodlikni ko'chirib. O'zini prisochkasini, soch prichoskasini gapirganga, nimaga sizlar negativchi bo'lib qolgansizlar? Shu yaxshilikni ham negativ ko'radigan bo'lib qopsizlar deb yozg'irayapti. Xafa bo'lyapti. Oy, Firuz Allayev, seni sochingni negatif gapirgan odamga jahling chiqadi-yu, butun boshli mamlakatni negativga to'ldirayotganlarni tarafini olasanmi? O'ziga kelganda ta'sir qilar ekanda, millatga bo'lgan paytida buni to'g'ri derkan. Men shuni aytayapman, xiyonat deb. Mana shuni otini xiyonat deydi. Bu musulmon negativ bo'lmaslik kerak deb adashmasam Ulug'bek Ashurga aytgandingiz-a? Ulug'bek Ashur haqida berilgan savolga javob beradi bu. Oldin ham aytgandim buni. Ulamolarning deyarli barchasining kitoblarida negativ qoralanadi. Qur'oni Karimda huzun negativ o'zi. Huzun. Masalan, sizga aytsamki, masalan, doktor bo'pti, masalan aytsam, sizda desamki, oshqozoningizda rak bor. Oshqozoningizda rak bor. Maksimum 2 oy umringiz qoldi desam nima bo'ladi? Negativ bo'ladi, to'g'rimi? Sizga qanaqa ta'sir qiladi? Bunga albatta salbiy qaraymiz. Hayotda umidingiz uziladi, hamma narsa tushkunlikka tushib ketasiz, to'g'rimi? To'g'ri. Islom nima deydi? O'sha huzun, ahdullikni barchasi shaytondan deydi. Liyahzunallazina amanu deydi. Iymon keltirganlarni tushkunlikka tushirish uchun shayton negativdan gap boshlaydi. Mana bu problema, u muammo, buni yechimini yo'q, undoq deydi. Bu degani tanqidlarga eshik qo'ymaslik kerak, tanqidni hammasini yo'q qilish kerak degani emas. Tanqid taklif bilan bo'ladi. Men yuqorida aytdim. Meditsiyani isloq qilishimiz kerak. Gayini isloq qilishimiz kerak. Tamam. Sud tizimi isloq bo'lish kerak. Ichki ishlar isloq bo'lish kerak. Yo'llar isloq bo'lish kerak. Ta'lim isloq bo'lish kerak. Korrupsiya barham topilish kerak. Bularning hammasi bizning o'zimizning ichki muammolarimiz. Bularni hech qachon ozodlik kelib bizga hal qilib bermaydi. Bularni Amerikaning puli bilan Gruziyada muvaffaqiyat qanday amalga oshdi degan kitobni yozganlar hal qilib bermaydi. Kitobda muvaffaqiyat amalga oshmagan. Kitobda 100% inqilob amalga oshgan bo'ldi. Inqilobdan keyingi vaziyatni sizga ko'rsatdim tahlilini. Pul masalasida ahvolini, ishsizlikni ahvolini, meditsina pullik bo'lib ketganligini, pora yo'qmish. Ha, pora yo'q, lekin rasman pul to'lash bor. O'rniga pul to'laydigan qilib qo'yishdi. Butun boshli katta-katta zavodlar Sorosning odamlarini qo'liga tutib ketdi. Ichkaridagi mayda-chuydalar xoinlarning qo'lida. Xalq bir qanchasi Turkiyada mardikor ishlayapti, gruzinlar. Surishtiring. Turkiyada ismi? Ha? Ammo men oldin kelganimda 2012 yillar Rossiyaga kelganimda ham o'sha paytlar undan oldin ham gruziyaliklar Rossiyada ishlab yurishardi. Hozir yo'q gruziyaliklar bu yerda men. Rossiyada ishlamasligini sabablari Ukrainalar ham Rossiyada ishlamayapti hozir. Chunki endi o'zgarish holatda endi ular. Inqilob amalga oshgan joylar Rossiya xohlamaydi ularni. Zotan u bor narsa, lekin asosiysi Turkiyada. Boshqa joyda. Hozir inqilob haqida bitta savol bermoqchiman sizga, bu kitob aloqadormi yoki yo'qmi? Bizdagi islohotlar haqida aytayapman sizga. Islohotlar ketyapti deyapsiz-ku haqiqatan ham. Bizda. Ho'p. Islohotlar sekin ketmayaptimi? Sekin tezligi nisbatan to'g'ri, sekin ketayotgani bor. Sababi kadr masalasi bor.
Çünkü 30 yıllık yok ki birkaç yıllık bazen o SSR davriga uzayıp gitse bu mesele. Bir asırlık muammolar birden hal buluşu mümkün mü? Mesela talim sistemesi. Birden hal buluş tibbiyat. Birden hal buluş kıyın. Lekin hal kılışke hareket kılıniyetkenliğini köz bilen korup durup biz. Mesela misallarını ettim. Hal kılışke hareket var. Hal kılışke hareket var. Ve hareketler sekin mi tez mi? Nimaga nisbatan? Bir günde hal buladın bir narsa yok. Mesela bir kadrını yetiştirişimiz için 10 yıl gerek buladı. Okutuşumuz gerek onu. Onda pul çıkışımız gerek. Şarait kıverişimiz gerek. Keyin ondan netice kutuşumuz gerek. Mesela ben köprü Müslümanlarga masjidlerde hitap kılıp yapardım şu seferde. Biz fakat masjidini özü de yine İslam arkeolları Müslümançılık hakkında yapışımız doğrumaz. Biz de aslında masjidke kegenden kiyinmez. Masjidden çıkkandayken İslam başlanış gerek. Yanma yanma namazda oturup biz de taşkarıcı çıkkanda pulga aldak bu yapız. Ben gibi tersi yığılap geldi. Yığılap. Üyümü satıp koyduğumdan cayım yok. Ata anam ortası da anamını falan işi bilen dedem üşle aldı. Varıp urup sındırıp taşıdı. Ben ne makalayı dedi. Kelleneceydim. Var onenge oradan verdi. Onasını ma asırap kaldım. Onasını urup sındırıp paçakını çıkartıp taşıdı. Var seni onenge kutkarıp kaldı dedim. Maslahat kıldım. Yolu kursattım. Koluga pulu verdim. İş bilen tahminledim. Katta bitti. Holding kıldık. Cüdeyem çıraylı bir biznes kıldık. Lesailis degen. En de amalga hoşgandı. Şundan menge karadda. Okey siz yoksuz bu işte. Menge. Menge. Mini pulum bilen bu gel. Biznesine. Namaz, namaz kallarının içi de mescitte oturup şu an. Biz bana bunu ıslah kılışımız gerek. Taşkarıge çıkkanımızda kozumuzge karagen peytimizde bunu ıslah kılışımız gerek. Halk içkereden ıslah oladı. İçkereden. Sekin mi tez mi? Bunlar nisbi. Kayırda tez buldu. Kayırdı. Yani en tezi katta buldu. Japonya'da buldu. Kança kereyi buldu? 100 yıl kereyi buldu. Hıtaycı. Hıtaycı kança buldu? Hıtaycı 100 yıl yetmedi. Singapur'a mesela benimce. Ha, 100 yıl mez 50 yıldan kem bugünü yok. Hı hı. 60-70 yıl atrafı gidiyor. Ha, bunlar yani, var. Ben tanıyız mı? Behzat Bey Hoshimov, iqtisodchi. Ha, tanıyız mı? Çukurmaz. Ha, bir de kuşlu iqtisodchi bu yigit. Kuzatıp oraman kanallarını. Bu şey etken ki, Amerika'nın rivojlanishiga 300 yıl ketgan. Başka memleketlikke 100 yıl. Bu yoga memleketlerinin rivojlanishiga kam vaqt ketadi. Yani o'zidan oldingi memleketlerinin hatolarini o'rganib boraveradi deganda u. Men shunga qarab sekinroq emasmizmi deyapman-da. To'g'ri fikr. Masalan, hozir biznikiga islohotlar boshlanganiga umumiy ma'noda, rasmiy ma'noda 30 yil deydik. Lekin real o'sha qo'shtirnoq ichida radikal islohotlarga endi 4-5 yil bo'ldi. To'g'rimi? Ha, xo'pda. Demak, buni 4-5 yilda davay isloq qilay, davay inqilob qilaylik bilan bo'lmaydi. Noto'g'ri demoqchiman. Gruziyada qanday amalga oshdi degan kitobini siz bilan ilmiy gaplashyapman. Kitobning ichidan iqtiboslar keltiryapman. Menga manaman degani chiqsin, kitobni islohotlar uchun yaroqli kitob ekanligini isbotlasin, qo'limga ko'taraman. Menga islohotlarni sanab bersin, mana bu islohot desin, isbotlab bersin. Umumiy gapga men kechirasiz-u, sizga nisbatan emas. Umumiy gapni gapirib islohot deyotganlarga tupurib qo'yganman. Islohot emas bu. Xuddi shu ishlarni Qirg'izistonda ham qilishyapti. Har 4 yilda yangitdan inqilob qilishyapti. Borgan sari orqaga ketyapti. Qirg'iz xalqi rivojlanishga haqli xalq. Qirg'iz xalqi tanti xalq. Bu Qirg'iz xalqini ustida turgan 4-5 ta soruschilar, qattagi bir orqa sevarlar, neolutchilar ustida ularni ustida kalaka qilishga haqqi yo'q. Bu xalq tinchlikka bu halk islohotga muhtoj. Tinchlik bo'lmasa ekan, bekorga emasmi? Osmon Musaffo degan gapni ustidan kulgan xoin degan gapim bekorga emas. Ularni jirillatib olyapti. Nimaga xoin ekanligi aniqda? Nimaga tinchligini ustidan kulyapti, karaka qilyapti? Tinchlik ularga kerak emas. Nima bo'lsa ham Gruziyada shu ish amalga oshdi. Nima? Urush janjal bilan to'polon bilan bo'ldi. Bilasizmi? Inqiloblar asli pul turadi, biznesligida. Yo'q. Ukrainada
Ukrayna'da Ukrayna'nın KGB'si uşa inkılapçılarını mahfi telefon sohbetlerini restoranda oturgen gaplarını yazmak. Ayet yaptı. 300 bin dolar palancıya palancı dolar pısancı pısancı dolar taklif kılıçta olamız mündaklarımız mündaklarımız diye. Pul için. İnkılapını amalga aşırı bir adıgeller var. Grupbeler var. Siz bilen bizge turizm manasında kırıp geledi. Aslı iç karıda inkılap bilen. Agneşken de ne kırgızıştı bir hakkı? Agneşke kırıp geliyetken de Jim Shart'ını 15. bandıge amal kılıçtı. Basım utkazasarlar. Basımını kanaka utkazıladı. Bilas mı? Küç bilenmez. Basımını yengil üslüpte ve hiç kim kütmegen joyda basım utkazıladı. Agneşke taşkışlar vaziri deportta bastı yani akreditasyasını urmadı, bermedi. Toparan başlandı yu. Zafar Solcan kırı alıp ayıttı. Agneşke dedi, Rustam degen adam dedi. Filiz 18 ondan bundan masalalarını yorup. Toktatmayı yorup. Toktatmayı yorup. Ha yorup doğurdu. Ahırı kimdir bunge siyasi irade, iktidar korsapmadı. Onge uruştu. Peçetti. Kırıp kırıp nüme kıldı. Agneşken'in Özbekistan'da nüme kıgen bolsa hammasiga Zafar Solcan cevap gel. Vicdanı aldı da cevap gel. Vicdanı aldı da cevap gel. Eğer vicdanı bulsa, vicdanı bulmasa zaten korunma yaptı vicdanı. Ayta uğradı, ben deydi. Namla, hazır taklifim. Bu kitap hakkında gepleştik ki hazır. Böyle bu kitap namazını eğer namazı yapsak düşündürdünüz. Ben düşündüm geplerinizle, değerlerinizle de. Bu kitap resmi çıkıp durdu hazır benim de. Size başka soru vermek için ben de. Hop. Kitap resmi yaptı şeysin bunu. Agneşke meselesini kotardınız ki o şeyde fıçı soru versen maili mi hazır? Maili. Agneşke'ye biz hazır meselesi siyasi basın otkızıldı diye yapıyorsun. Agneşke meselesi de. Beni işte yapsın da mı? İşte yapma. İşte yapma. Ayet o şey payıda adaşmasam Rustam isimli taşkışlar vazirliğe işleydiğen insan menge cinsi şılkımlı kıldı deyip dava kıldı Agneşke. Uh-huh. Uşlara haberiniz var. Keyin bu Zafarbek Solijonov ham, Bahodir Ahmedov. Bu ko'plab blogerlar yozib chiqdi bu. 15-chi bandga amal qilishdi. Jim Sharp bu bandga. Yozib chiqishdi. Lekin bu yerda xato qilgan yoki qo'pol qilib aytsak, yeb qo'ygan Tashqi ishlar vazirligi emasmi? O'sha Rustam deganmi? Yo'q, nimaga masalan hozir qarangsiz Islom sivilizatsiyasi markazida ishlaysiz? Men masalan sizni qo'lingizda ishlasam o'sha yerda-da. Siz ham masalan akkreditatsiya berishingiz mumkin yoki boshqa narsa bo'lsa, Agneshka sizga murojaat qiladi. Ariza bilan. Va bu ishni siz ko'rib chiqishni menga topshirasiz. Agneshka aytayaptiki, internetga chiqib menga Islom sivilizatsiyasi markazida kimdir shilqimlik qildi deyapti. Va siz bu yerda taxminimcha ichki tergov o'tkazasiz. Şu şakkattan buldu mu ya ki bulmadı mı? Onu soruşturasız, sorayısız. Taşkışlar Vazirliği'nin reaksiyası şuna kabul oldu ki bloggerler bunu yazıp çıkkandan ki adaşmasam iki gün ya üç günden ki Agneşke'ye darrov akkreditatsiya berildi. Ne için? Biz Rustam'ın kimliğini hem bilmedik. Bu iş bogan bulmagan hem bilmeye kaldık. Ne mi Taşkışlar Vazirliği burada yap koygan diye hareket kıldı? Tashqi ishlar vazirligi deganda mutlaq hammasini aytib bo'lmaydi. O'sha sohada unga shikoyat qilingan, murojaat qilingan joyda ish, haligi bosim, kuch ishlatmasdan bosim yurg'izishligini natijasini bilgani uchun Jim Sharp o'rgatyapti buni. Aytyaptiki, bosim o'tkazasizlar, yolg'on bo'lsa ham farqi yo'q. Bosimda o'sha ularga akkreditatsiyani bosib bergan siyosiy irodadan tashqari o'zlari shuni to'g'ri deb bilganlar xato qilgan. Mana buni aytaman. Lekin tagini surishtirsa Rustam degan odam chiqmagan, yo'q. Chiqmagan. Men ham hayron chiqmadi. Chiqmagan. Keyinchalik bilishdi, bir kishiga SMS yozgan, qattasiz deb yozgan, kechqurun. Kechqurun qattasiz deb yozgan gapini shilqimlikka olgan. Tagi yo'q aslida. Lekin o'sha bosimdan keyin O'zbekistondagi buni yaxshi tomondan, pozitiv tomondan qarayman desangiz O'zbekistonning mehmon do'stligiga, andishaligiga yo'lsangiz ham bo'ladi. Bo'pti, qani kirsinchi nima qilar ekan deyishdi. Lekin asli xato bo'lgan u.
Masalan, men hiç narsa qilmadim ki mana. Menga yo'l bergani yo'q. O'zbekistonda so'z erkinligi bo'g'ilgan, katta bir bosimga sabab bo'lmasin deb imkon berishdi. Kirgandan keyin bo'yniga qo'yib qo'yishdi. Kirgandan keyin nima qildi u? Bu bitta bir narsa bor. Sizning savolingizni men to'g'ri tushundim, siz o'zingizga olmang. Bir o'g'ri masjidga kiribdi-da. Kirib gilamni o'g'irlab chiqib ketyapsa, tap-tip qorovul ushlayapti. Qorovulmas imom. Ushlab olib, "Ey sharafsiz, masjiddan o'g'irlik qilasan. Masjiddan Allohning uyidan" deb yuziga tupurib yubordi. Tupurgan ekan, "Ana, meni yuzimga tupurdi bu" deb haligi o'g'ri shalla qilib qipti. Xalq ham chiqib turibsiz, imomsiz, sizda odob, axloq, madaniyat bo'lish kerak deb o'g'ri qolib ketdi. Gilamni o'g'irlagan o'g'ri qolib ketdi, hamma imomga sakrab ketdi. Nima yuziga tupurasan? Xuddi shu strategiya bo'lyapti. Tamam. Tashqi ishlardagi hodisa voqealarni to'g'ri tomonini ham, noto'g'ri tomonini ham tahlil qilishimiz mumkin. Ular yeb qo'ydi, yeb qo'ymadi, balki bu isbotlanmaguncha undan ko'ra kirsin, baribir bizda siyosiy iqtidor kuchli, vaziyatni tahlil qilamiz degandir balki. Aybini bo'yniga qo'yib keyin bortini berarmiz degandir balki, lekin ikkinchisini ko'rsatdik shuni. Lekin kirgizmasa nima qildi? Zafar Solijonov bu yoqdan ichkaridan O'zbekistonda bizni o'zbek millatimizga kirib kelayotgan xoinni tarafini olayotgan Zafar aybdor emasmi? Aybdor emasmi bu joyda? Aybdor. Aybdor bo'lganda ham eng katta aybdor shular. Agneshnik yani Boburni Galiboy deganida hissasi bor Zafar Solijonovni. Agneshkani Galiboylikdan dars berayotgan o'sha Webster universitetidagi har bir gapiga Zafar aybdor, sherik. Ha, unga akreditatsiya urib berayotganlarni o'sha biz ko'rmagan tomoni bordir deb aytayapman. Balki o'sha aybim yo'q mana, men bu nima edi, Al Jazeera'ning jurnalistiman men. Oddiy so'z erkinligiga O'zbekiston qarshi degan katta abiyomga chiqyapti. Ichkaridagi blogerlar, tashqaridagi ozodlik, hamma yo gapirib tashashi. U Human Rights Watch tashkilotlari hammasi gapirib tashasa, bu bosimni qanaqa isbotlaymiz? Mayli ber degan bo'lishi mumkin. Uni ruxsat berganiga men tarafdor emasman, lekin bunaqa ehtimol bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda eng katta ayb Agneshkani bu yoqqa kirishligiga harakat qilgan zafarlarda. Yo'q. Bu borada meni fikrim boshqacha do'stim. Hop. Tashqi ishlar vazirligi bu juda kuchli vazirlik. Kuchli kuch bu. Juda katta kuch bo'lishi kerak. Albatta. Buni bilasiz. Men tashqi ishlar vazirligidan 2 marta shunaqa ko'nglim qolgan. Bittasi o'sha Agneshkaga ruxsat berilgan paytda. Ya'ni Zafarbek Solijonovning yoki boshqaning bosimiga qaraydigan tashkilot bo'lmasligi kerak. Bu tashqi ishlar vazirligi qat'iyatli tashkilot bo'lish kerak. Chunki Tashqi ishlar vazirligi O'zbekistonning tashqaridagi siyosatini belgilaydigan tashkilot. Bu qudratli tashkilot. Ikkinchi Rossiya tashqi ishlar vazirini tanishsan, Mariya Zaxarova. Xo'p. O'sha bitta bayonot berganki, ya'ni o'zbeklar rus tilida muloqot qilishni xohlaydi, rus tilini ikkinchi til qilmoqchi degan asossiz bir gap gapirganda Tashqi ishlar vazirligi ancha paytgacha bunga bir reaksiya bildirmaganda umuman xuddiki bunga rozidek bo'lib qolgan. Siz aytayotgan Zafar Solijonovlar, Nurbek Alimovlar bir ikki marta yozgandan keyin ular qandaydir bir yumshoq muomala qilganda Tashqi ishlar vaziri. Men qat'iyatli bir javob kutgandimda bu paytda. Ya'ni O'zbekistonda ichkarida masalan davlat amaldorlari rus tilida gaplashishga moyilroq deb bayonot berganda Mariya Zaxarova. Bu yerda asosiy aybdor Tashqi ishlar vazirligi emasmi? Zafarbek Solijonov emas deyapman-da men. Meni fikrimcha. Tamam. U Zafarjon Solijonovlar pechka o'zi. Ular haligi ishlatib tashlanadigan axlat qog'ozga o'xshagan odamlar. Men buni bu ma'noda biroz qo'porroq o'xshatish qilgan bo'lsam ham, meni fikrim bu. Bular katta kuch emas. Bu yerda o'sha lobbirovniya deydi-ku, masalan, bosim o'tkazishlikda bularga buyurtma bor. Bular o'sha masala bo'yicha amal qilyapti. Endi tashqi ishlarni kuchli deyapsiz, to'g'rimi? Masalan, Agneshka kirmasdan oldin, hali bir jinoyati bo'yniga qo'yilmasdan oldin, hali amaliyot faoliyatga aylanmasdan oldin uni kirgizmasa, haligi yuqorida aytganimdek bosim
katta e'tibor olsa, Zafar Solijonovlardan bir qanchalari butun dunyoga jar solsa, O'zbekistonda inson huquqlari poymol qilinyapti, so'z erkinligi bo'g'ilyapti, vijdon erkinligi ta'minlanmagan kabi bosim kengayib boraversa, boraversa, boraversa tashqi ishlarga ta'siri bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. O'shani hisobga olgan deyapman men. Ha, bo'pti shu bosim bo'pti, bekitishlaring degan kimdir? Davay kirgichni ko'raylikchi degan. Kirgandan keyin hozir ikkinchi etapda chotki berdi-ku. Yana murojaat qildi, qarsitib urdi. Bor damini ol dedi. Nimaga? Mana bu, mana bu, mana bu, mana bu ayblaringga dedi. Aybini bo'yniga qo'yib qo'ydi. Bu haqiqatda tashqi ishlarni kuchli strategiyasi borligini bildiradi. Endi rus tilida gaplashish bo'yicha bizda O'zbekistonda millatchilikka ya'ni urg'u bermaslik kerak. Chunki ko'p millatli mamlakatimiz O'zbekiston, lekin boshqa millatlar ham bir qancha til bilan 100 dan oshiq menimcha bizda millat yashaydi. O'shalar ham millat bor. O'shalar ichida rus tili og'irligi bor. Men til bo'yicha o'ta hassosman. O'zbek tilini davlat maqomi berilishligi, davlat ishlari hammasi o'zbek tilida yuritilishligi, o'zbek tiliga ya'ni normal statusga ega bo'lishligi tarafdoriman. Lekin rus tili davlat miqyosida oldi-berdi masalalarda ikkinchi til qilish masalasi, albatta ichkarida rusiy zabon qancha odam bor, bularni talablari bo'lishi va bu siyosiylashib ketishligini oldini olish uchun balki yumshoqroq muomala qilgandir. Lekin men yana qaytib aytaman, til masalasida millatchilik emas, bizni xalqimizni tili. Men o'sha vodiydagi suhbatlarda alohida urg'u berdim. Xalqimizning tili himoya vositalaridan biri hisoblanadi. Biz tilni bilmaganimiz uchun men adashgan toifalarning 99.9%ini gaplashib ko'rdim, til muammosi bor. Tilni yaxshi bilmagani uchun unga aytib bergan ma'noga ergashib ketaveradi. O'zida tahlil xulosa yo'q. Endi unda kamchilik, ko'pchilik, muammo, islohot bularni nisbiy va umumiy gapirishdan qochish kerak. Konkret gaplar bilan gapirish kerak. Bu joyda men Zafar Solijonov rasmni ko'rsatib olib Orqa sevarlar partiyasini hozirgi a'zolaridan, deputatlaridan Zafar Solijonov. Chunki orqa sevarlarni ichkariga kirgizgan bo'ladi. Orqa sevarlarni o'tirishda o'tirib olib kitobni targ'ib qilyaptimi? Keyin Firuz Allayev kitobni targ'ib qilyaptimi? Men tanqid qilsam meni pastga urib gapiryaptimi? Men bu yerda shaxs sifatida aytayotganim yo'qmi? Men kimman? Hech kim emasman. Lekin Zafarjonni, Solijonovni va Firuz Allayevni, yana anu Sardor Salimni, bu Alimovlarni shunga o'xshagan anu Timur Malik Alakimzoda, uni kimligi ma'lum emas dadasini ham. Alakimzodalar ular. Chunki ularga kim pul bersa, ularga o'sha dada ular. Shunaqa isqirt odamlar. Nima yolg'on bo'lsa, tarqatib yotishibdi. Shularni ozodlikni qo'llab-quvvatlayaptimi? Demak deyapman xulosa qilib. Hoy do'stim, kitobni o'qish. Men hozir sizga tanazni aytib qaray. Bitta aytayaptiki, kitob kitobga deyapti 2,5 milliard so'm sapladik deyapti. Kitob bosmalariga-da, Allayevlar. 2,5 milliard. 250 ming dollar degan. Oddiy pul emas bu. Oddiy pul emas. Hozir 110 million, 150 million atrofida zarar bilan chiqyapmiz deyapti. Oddiy pul emas bu moliya, bu moliya muhim, kerak. Men bu ma'noda Firuz Allayevga yordam beryapman. Menda auditoriya ko'p, ko'p odam aytyapti. Qiziqtirib qo'ydingiz, o'qmoqchiman deb. O'qing, tamom. Lekin axlat ekanligini biling, to'rt emas u. Shuni aytmoqchiman men. To'rt emas bu. O'tta islohotlar yo'q. Inqilob tarafdorlari tomonidan yozilgan kitob O'zbekistonga bekorga tarjima qilinayotgani yo'q. O'zbekistonda hozir juda katta miqdorda xatoimizni kutib turgan tashkilotlar bor. Bitta xatoimizning orqasidan saylov yaqinlashyapti, boshlaymiz buni deyapti. LGBT miting qilamiz, Hastimomga borib miting qilamiz deyish bekorga emas u. Odamlarni tashqariga chiqarish,
o 16. bendini koruyun. Jim Sharp mekini. 16. bende de. Ne mi diyebdi? Piket kılış gereği diyebdi. Meetingler. Meetingler. Piketler, meetingler. Yukarıda kitaplarını tarqatış etap mı etap keti yaptı. Ben bunu ilmi ifham bilen gapiryapman. Siz bilen hazır sohbetleşerekken ben medeniyetten çekindim mi? Yok. Bu gap yapırdın mı? Yok. Kitaptan kopmaştın mı? Yok. Her yok, bir tane real fakt bilen delille bana bunge asasam bu. Bana bunge asasam bu diyeyim. Yani siz bilen iki saat yaplasam iki saat tahlil kılama. Lakin kumulim aynip getti kitap nok. Bu kitap orka sevarlarının kitabı. Kim bunu targıp kılıyetken bulsa min afsuslar bulsun mübaşireke targıp kılıyetken. Mübaşireke ben şu zaman vermek istedim sizge. Mübaşireke ota sadda insan. Mübaşireke ota samimi insan. Benim nazdımdır. Mübaşireke de ben saf insan de bilemem. Atrafı da yakşı adamlar yok. Atrafı da yakında Abdülaziz Mübarek degeni hala bu renkler yaşarız. Ben mübaşireke de Allah'ı da soramak için mi? Mübaşireke haberiyiz var mı? Bu Abdülaziz Mübarek'in kıl yürgen işi bile. Bir de postunu koyu yaptı de. Abdülaziz Muhtar Ali Allah razı olsun biraderimiz beni tek kıl yaptı. Buradarımız manajın aslanı yaratı yaptı diye. Tekke bitti kursayız eşyanın resmi var. Başka profilini ataydan tek kılıp beni kalakak ile yaptı. Mubaşirekenin haberi bulsa ben Mubaşireke falan Allah'a da yaklaşamam. Beni bilişim için Mubaşirekenin haberi yok. Belki ha o. Haber varlığı benim şu anmayın. Mubaşireke cüde bir softer. Yakşı insan. Hop. Mubaşirekeni o şey kitabını koluge birip tarqattır yetkenler Mubaşirekeni soddaligidan faydalanı yaptı. Ben sizge kitabını Mubaşireke okup vaziyetlerini düşünse hatır çıksa mı hızlı Mubaşireke? Ben uzun alakta yaplaşamayın inşallah. Oturup bu masalalarını tahlil kısa mı nakval? Bir ordağına ıslahatki real fakti yok. Umumi. Korrupsiyonu yok attık. Kanaya kılıp geyini yok kıldık. Hayır. Ne mi oldu ki? Avariye kemeydi. Yol hareket kaydısı kemeydi. Kanak kemik. Geyiği basım kemiğe geldi ne mutlu gitti bizde. İçip hayli ediyorlar, pravas hayli ediyorlar, moşunu ugurlar kopayıp gitti. Bunun ıslahatı fakat ve fakat o şey geyiği nazarat kılıç, bodi kameralar, yolga kamera kılıç, yollarını ıslah kılıç bilen buladı. İyi biz yem ıslahımızdan buladı. Biz kayda buz mesleğimiz gereği. Fakat mescitte mumun kabul bub kalıp taşkarıya çıkanda kızılda ötüp gitmesleğimiz gerek. Ötmezlik gerek kızıldı. Bu da üzülmeyeyim aybım var. Mesela benim yol hareketi kaydısını buzup koyamam. Ne doğru şu? Buzmezlik gerek. Ben örnek şahsiyet mesmem. Biz ıslah buluşumuz gerek. Ve cemiyetin elbette ıslah buluşumuz gerek. Korrupsiyonu yok atış gerek. Ama bu muhşeken narsalar ıslah bulan burası. Mübaşireke ne doğru targıbat kıldı o kitap. Damla, bütün bir milletini terbiyelegenden kore bir yaxshi tizim qilgan yaxshi emasmi? Butun bir hammani masalan O'zbekistonda 38 million 40 million inson bor desak, hammasini insofli iymonli qilib bo'lmaydi-ku. Yaxshi bir tizim qilgan ma'qul emasmi? Albatta, shuning uchun qonunlar kerak. Har inson, har bitta odamni taqvodor. Masalan Faras, Imom Shofiy aytadilar. Hamma erkaklarni qalbi taqvodor bo'lib ketganda ham ayollarga hijob farz. Çindiniz mi? Hamma takvador ayollarga qaramaydi, ochiq yuraversin demaydi. Çindiniz mi? Qonun kerak demoqchiman. Nima bo'lgan taqdirda ham qonun kerak. Qonunni isloq qilish kerak. Ya'ni qonunni, ya'ni ustuvor qilish kerak. Qonunlar yaxshida. Masalan, yaxshi emas qonunlar bor, masalan, bugun chiqarilgan qonun ertaga to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Ertaga to'g'ri kelmay qolgan qonunni isloq qilish kerak. Mavjud qonunlarni ustuvor qilish kerak. Ustuvor. Mana hozir mashinalarga tonirovka yopishtirish. Orqa tomoni 2 million, 1.5 million qancha? Oldiga yopishtirsangiz 11 million. Mana shularni tarafdor emasman. Men ham. Tarafdor emasman. Yozda buni biz komfort bizga kerak bu. Yozda. Albatta. Qo'y bersin qilsin. Qo'y bersin. Va Yevropada tonirovka qilmasa shtraf ekan. To'g'ri. Ozarbayjonda ham shunday. Bular isloq qilish kerak bo'lgan narsa. Shuni isloq qilish uchun inqilob shart emas, demoqchiman. Bizga tinchlik, siyosiy iroda va isloq uchun muqobil
ıslah üçün mülayi millet gerek bizge. Islahke hareket kılıyetken. Özümüzden hareket kılıyetken. Şuna değil mi? Hazır, enemette savab. Hazır, ben kuzete yapmam, siz niyem, Allah razı olsun, mübaşir damla niyem. Siz ait kendiniz gibi ötken sohbetlerimize mübaşir damlanın etrafında şuna ki insanlar bu arada. Kendi de siz bilen mübaşir damlanı karşı koyuşki kendi bir hareket kiti etken de kuma yaptı mı? Dini talim bu arasında ham şunda işler böyle yaptı. Sana siz ait dediniz ki dini talimde karşı yemez mi dediniz? Şu an ama sizin dini talimde hiç kaçan karşı bulma geldiniz ne? Hareket kiti mi yaptı mı şunda? Bor, harakat bor albatta. Mubashirakani atrofida o'tirgan, ular o'zaro gaplashayotgan gaplarini ovozlarigacha menda bor. Ular nima qilib gaplashyapti, nimalar harakat qilishyapti, uni ichlarida mubashiraka meni eng yaqin ustozlarimda. Mubashiraka bilan meni o'rtamni buza olmaydi bular. Inshaalloh buzmasin. Fikr ayrilig'i bo'lish tabiiy. Mubashiraka mana fikrni qo'llab-quvvatlasa, men unga qo'shilmasligim mumkin. Mubashirakani o'zini taklifi. Bizga ustoz bo'lar ekan, faqat menday fikrlaysan demaydi u ham. Biz ham shunaqamiz. Biz shunaqa tarbiya olganmiz. Bizni ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ham shunaqa deydilar. Nima fikr dedilar? Fikrimizni aytardi. Hazrat qo'shilmasalar bizga, men qo'shilmayman dedilar. Qo'shilsalar qo'shilaman dedilar. Bizga ham aytardilar, qo'shilmasangiz haqqingiz bor dedilar. Endi mubashirakani atrofida yurgan odamlar bu masalalarda mubashirakadan foydalanyapti. Mubashiraka kerak emas ularga. Ma'lum bir etapdan keyin o'zlarini ishlarini amalga oshirsa bo'ldi. O'sha Abdulaziz Muborak degan bola men bilan jiqqamish bo'lgan sunnat inkorchilarining tarafini olib, besunnatlarni. Akani oldi yuribdi hozir. Men hali mubashiraka bilan o'tirib buni gaplashmoqchiman. Aka, nima qilyapti? Bu kim bu? Asosiy problemiga tiqayotgan shu. Endi sizga bitta savol. Yana umumiy gapdan qochib, real konkret aytaman. Diniy ta'lim deganda nima tushunasiz? Menmi? Men diniy ta'lim deganda tushunadigan narsa shuki, masalan, kimdir diniy ta'lim olmoqchi bo'lsa, bu davlat tomonidan o'shanga sharoit qilinadi. Kim qanday ta'lim olishidan qat'iy nazar, masalan, musulmonlar musulmon diniy ta'limni oladi. Agar xohlasa, xohlamasa bunga majburiyat yo'q. Boshqa dindagilar boshqa diniy ta'lim olmoqchi bo'lsa, bunga ham sharoit bo'lishi kerak. Ammo endi buni necha yoshdan boshlash kerak, qanday qilish kerak to'g'risi buni bilmayman. Ochiqini aytaman. Qanchon qanday boshlanish kerakligini. Endi sizga qarang. Umumiy gaplar. Siz men sizga konkret fikrlarni aytaman. Yaxshilab o'zlashtiring. Bizda O'zbekistonda diniy ta'limga taqiq yo'q o'zi. Mutlaq yo'q. Mutlaq taqiq yo'q. Lekin xos taqiqlar bor. Hamma ham beraversin, hamma xohlagan joyda olaversin degan taqiq yo'q. Lug'at yo'q. Taqiq bor. Taqiq nima? Masalan, mutaxassis bo'lmagan odam diniy ta'lim bermasin. To'g'ri, bunga men ham qarshiman. Ha, endi diniy ta'limda hozirgi kunda, hozir O'zbekistonda men farzandimga diniy ta'lim berishim kerak, bizda diniy ta'lim yo'q deyotgan odam, yo'q ko'zini bekitib olgan odam. Yo tuyoqushga o'xshab boshini qumga tiqib olgan odam. Nimaga? Chunki ota o'zini farzandiga diniy ta'lim bera oladi, qonunda bor. Siz bolangizga diniy ta'lim bera olasiz. Endi sizda nima imkoniyati bor? Qur'on TV'ni kuzatish imkoniyati bor, Azon TV'ni kuzatish imkoniyati bor, internet saytlardan muslim uz orqali informatsiya olish imkoniyatingiz bor. Ya'ni boshlang'ich diniy ta'limni siz jamiyatdan yo'lini qilib, qonuniy asosda o'zlashtirish haqqingiz bor. O'zlashtirgandan keyin uyingizga borib, bolangizga ta'lim berish haqqingiz bor. Bu mas'uliyatni davlat ruxsat bersa, keyin qilaman, davlat diniy ta'limga taqiq qo'ydi deb. Ya'ni eng hassos qizil chiziqlarimizni ham bosib o'tishni talab qilayotganlar, muammo yasamoqchi bo'lgan odamlar. Gap tushunyapsizmi? Diniy ta'limda qarang, professionalizm bo'yicha madrasalar o'qityapti, oliy dargohlar bor, hadis markazlari turibdi. Yetarlimi yo'q? Ko'paytirish kerak buni. Endi o'sha mana mendan so'ralgan paytida, nima taklif bor degan paytida, har bir masjidda imomlar Qur'on ta'limiga ruxsat berish kerak imomlarga. Chunki ular Qur'onni o'qigan, madrasani bitirganlarda diplom bor. Ular
yozlarda, yoz oylarida masalan bolalarga kelsin, 10 ta surani o'qitib qo'ysin, bir porani o'qitib qo'ysin deb taklif kiritganman. Bu taklifni kiritganlar diniy idoradagi ulamolar kengashining ichidagi odamlar. Ularning a'zosiman men. Ulamo demayman o'zimni, lekin menga shunaqa anaqa qilishyapti, ya'ni loyiq bo'lmasam ham menga taklif bering deydi. Taklifni berdim, o'sha taklif bo'yicha biz vodiyda bir qancha gaplarni gapirdik. Toshkentda hozir 4 ta joyda shu masalani test boshlandi, ya'ni tajriba shkalalari boshlandi. Inshaalloh bu o'xshab ketadi, xudo xolasa. Lekin diniy ta'limda haqli bo'lmagan odam o'qitmasin degan gap mutlaq diniy ta'limga taqiq bor degan gap emas. Juma ma'ruzalar diniy ta'lim. Hozir har kuni imomlarga yo peshindan keyin yoki xuptondan keyin diniy ta'lim ber deyapti. Dinni o'rgan, boshlang'ich tushunchani ayt deyapti. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf masjid hazratlarini masjidlarida, rahimahulloh masjidlarida. Hasanxon qori har kuni peshindan keyin yoki xuptondan oldin suhbat berdi. Butun masjidlarda xuptondan keyin suhbatlar boshlandi. Biz borganda imomlarga tayinladik. 30 kunlik suhbat boshlanyapti. Bu emasmi diniy ta'lim? Nimaga endi aynan ataylab yozyapti Abdulaziz Muborak? Mubashir domlani yakkalab qo'yishdi. Qoya o't narroqasan. Mubashir akani hech kim yakkalagani yo'q, yakkalamaydi. Sallar fikrlaganni singari fikrlamaymiz biz. Aynan ular aytayotgan gapni gapirmasak yakkalab qo'ygan bo'larmishmiz. Yo'q. Hecham biz Mubashir aka soddalik qilib sallarga ergashib yuribdi. Biz sodda emasmiz sallarga o'xshagan. Ya'ni sallarga ergashadigan darajada. U ergashadigan bolalar emas, ularga problema bo'lsa, ko'chaga chiqib yotib hamma narsa. Har rovodga chaqirsa qo'yibdi, fos qo'yib. Biz rovodga chaqiryapti, ketyapmiz. Ha, meni ham qancha chaqirishdi, qancha anu sobiq deputatni urganimda bir hafta ertalab 8 da boraman, kechqurun 12 da qaytaman. Mana shunday bo'ldim, lekin ko'chaga chiqib hech kimga yig'laganim yo'q. Bular mana shu provokatsiyani xohlaydi. Tushundingizmi? Bularda shunaqa vaziyat. Diniy ta'lim haqida aqlingizda tursin. O'zbekistonda ta'qiq mutlaq emas. Xos ta'qiq bor. Qanaqa ta'qiq? Mutaxassis bo'lmaganlar o'qitmasin. Shuning ta'siri mutaxassislarga ham ba'zi jabhalarda ta'sir qilib ketyapti. Mana aytayapmanki, shu mutaxassislarga beraylik. İlk ta'limi bersin. Chunki Qur'on o'qimoqchi bo'lib turib Misrga ketyapti. Misrdan menga Husanxon telefon qilib aytayaptiki, Abror qora aka, iltimos ayting Misrga Qur'on o'qish uchun kelishmasin deyapti. Faqat Qur'on o'qish uchun keladigan joy emas bu. Butkin mutaxassis bo'lsa kelsin deyapti. Kelsin Al-Azhariga kirsin o'qisin. Lekin Qur'on ta'limi uchun butga kelmanglar deb jonga tegdi deyapti. Kelmang desa ham kelib oldimizga turib olishyapti deyapti. Butta qiyin unaqa narsa yo'q, sharoit og'ir deyapti. Bu real qarashlik kerak. Ha, Misrda o'qiyotganlarni rid qilyapti ekan. Noto'g'ri qilmasin. Lekin nazorat qilish, ya'ni Azharda o'qiyaptimi, rasmiy statusi bormi, ya'ni e'tiborli ulamolarni nazoratidami, buni ota-ona nazorat qilsin. Chunki nazorat qilmasa ertaga u ashirga boradida, ani Abdurahmon Misri degan 3-4 ta isqirt hezalaylarni qo'liga tushsa ketdi bola. Ketyapti, ikkinchi etap Turkiya, uchinchi Suriya bo'lyapti. Bu bor real hodisa bu. O'shani oldini olish uchun bu narsalarni nazorat qilish ota-onaning zimmasida. Davlat ham bunga yordam berish kerak. Lekin bor o'qib turgan odamlarni borib nazorat qilib, bosim qilib, o'tkazib, u to'g'ri emas. To'g'ri emas. Demak, umumiy ma'noda diniy ta'lim bor. Hozir ota-onalar eplolaydi. Ana shu imomlar, masalan, o'zimiz ham mana hujra ko'rgan odamman, hujrada o'qiganman ilk ta'limlarim. Eng og'ir paytlarda o'qishdi, o'qitishdi. Eng og'ir paytlarda bizga ruxsat berki, o'qitaman degani yo'q. Ruxsat bo'lmasa ham yo'l qidirishdi. Hozir imkoniyat topsa bo'ladi axir. Bolangizga diniy ta'limni bera olasiz. Endi sizga yuklatildi vazifa. Siz diniy ta'limni imkon qadar oling. Qur'onni o'zlashtiring. Hozir men Nimatov Jahongir degan bizni zamilimiz bor, biz bilan birga mahatta o'qilgan qori 10 ta qiroatdan ijozasi bor. Shu onlaynda dars beryapti. Oqing o'rganing. O'rganib kelib o'g'lingizga, ayolingizga o'rgating. Tarbiya qiling.
Mana marhaba. Umumi hamma joyda maktabga ta'limni kiritish kerak. Maktabdagi sistema endi siyosiylashib ketadi. Men uni avvalam aytdim. 5% 10% ular baptistlar, evangelistlar, ulardan qo'rqamizmi? Yo'q, qo'rqmaymiz-da. Ularga imkon qilib berishimiz noto'g'ri. Hozir 100 ta odamning qo'li bilan masjid ochiladi. Hozir 50 taga tushirildi. Bizga yaxshi go'yo. Ha, 50 ta bo'ldi. Oy, ana ularga ham yaxshi bo'lib qoldi endi. Hargi siyosiy harakatlarga ham yaxshi bo'lib qoldi. Siz o'ylab fikrlashingiz kerak deyapman. Bizdagi imkoniyatdan foydalanish kerak. Zafar Bekjon. Umumiy ma'noda diniy ta'limga taqiq bor degani Mubashshir aka ko'tarayotgan masala umumiy emas. Bor o'sha xususiy taqiqlarni chegaralash kerak. Qaysinga taqiq qo'yish kerak, qaysinga berish kerak. Men anaqan tarafdoriman. İmamlarga boshlang'ich Qur'on ta'limini berishlikka yo'lga qo'yish kerak. Buni tarafdoriman. Chunki haliga aytayotgan muammolar. Ya'ni diniy ta'limni o'rta maktablarda o'qitilishini istaysizmi yoki alohida diniy maktablar ochilishini xohlaysizmi uning uchun? Diniy ta'limni ikkiga bo'ladi-da, mutaxassislik bor. Mutaxassislikni madrasalar ta'minoti hal qiladi uni. Lekin bu yerda bitta muammo bor. To mutaxassislikka yetib borguncha ham qandaydir ta'lim olish kerak. U boshlang'ich ta'lim. O'sha boshlang'ich ta'limda problema bor bizda. Mutaxassislikda kvota problemasi bor, kam. Masalan, Qo'qonda ochish kerak, inshaalloh yaqin o'rtada Qo'qonda ochilsa kerak. Ayollar madrasasini ko'paytirish kerak. Kvotalar masalan 30 ta oladimi, 60 ta qilish kerak misol uchun buni. Ko'paytirish kerak, tamam. İş bilan ta'minlab bo'lmaydi bularni deb bahona qilyapti ba'zilar. Yo'q. Butun O'zbekistonda ala qancha ming meditsina sohasini o'qiydigan anaqalar bor ekan. Ala qancha ming, 10 minglarga bitirib chiqar ekan. Ta'minlab bo'lmaydi ularni ish bilan. Lekin mutaxassislikni ta'minlash ko'paytirish kerak kvotani. Endi qarang. Boshlang'ich ta'limda bizning problemamiz. Boshlang'ich ta'limni imomlarga berish kerak. Maktabga emas. Chunki maktabda emas. Mana shu bundan taxminan 2014-yillar bo'lsa kerak. 2014-2015 orasida. Ramzan Qodirov haqida o'sha Islom nuri degan saytda bir tanqidiy maqola e'lon qilishdi. O'zbekchaga tarjima qilishib. Tanqidiy maqolada aytishdiki, Ramzan Qodirov maktablarda Qur'on o'qitishligiga qarshi deb maqola qilib, tagida Ramzanni so'kishdi rosa. Keyin men borib hazratga aytdim, hazrat shunaqami dedi. Hazrat tirigidirlar, Alloh rahmat qilsin. Hazrat aytdilarki, bunaqa bo'lishi mumkin emas dedilar. Axir Chechenistonda aynan diniy ta'limga eng urg'u berayotgan shu dedilar. Keyin bu haqida bo'lmasa kutib turing dedilar-da, o'sha kuni butun dunyo maqola qatta chiqqan, qarang. Birinchi maqolani arabchasi butun dunyo musulmon ulamolarini saytida chiqqan. Ramzan Qodirov shunaqa degan. Hazratga ko'rsatdim, shunaqami desam, hazrat bo'lishi mumkin emas dedilar, keyin o'sha tashkilotga telefon qilganlar, maqolani keyin uzr so'ratib ular yozdi. Biz bilmabmiz, bunaqa emas ekan deb. Halgilar bilan bahslashgandim men Islom nurichini bolalari bilan. Bahslashganimda ular mana falon robitani ulamolar yozdiki buni, butun dunyo ittihodi ulamolar yozdiki deyishdi. Keyin uzr so'rab chiqishdi. Keyin manbani qidirdik, manba bir joydan chiqqan. Ozarbayjondan bitta kichkina sayt qo'ygan, o'zi xohlaganini buni tarqatib yuborishgan. Tagini surishtirsak, asli nima degan Ramzan? Ramzan Qodirov aytganki, dunyoviy maktablarda dunyoviylik saqlanib qolsin degan. Madrasa, ya'ni diniy ta'lim uchun alohida madrasalar tashkil qilamiz. Ular faqat mutaxassislik, boshlang'ich ta'lim xohlagan bu tomonga beradi. Bunda ketadi yo'nalishda degan. Men ham shuni tarafdoriman. Dunyoviylik maktabda saqlanib qolsin. Xos e'tiqodga, odobga aloqador masalalarda odobnoma deydi, masalan, din tarixi, shunga o'xshagan narsalarni mutaxassislar o'rgatsin, bolalarning axloqini to'g'rilasin, lekin boshlang'ich diniy ta'lim uchun qandaydir ya'ni
kitap kılış gerek, yöneliş kılış gerek. Şu en makulü hazır masjidler. İmamlar şu masjidlerde balalarına ilk tamirini dersin. Kur'an'ını öğretsin, ilk itikadını öğretsin. Tamam. Lekin adab, ahlak, balalarının terbiyesi, ustozun hürmeti o mekteplerde adab namıga okşagan, gümanitar fanlar arkayı verilsin. Mana şunu muamması bor xolos demoqchi. Mutaxassislikkacha xohlasangiz o'tasiz mutaxassislikka 20 yil 30 yil umringizni sarflaysiz diniy ulamo bo'lasiz. Yo'q, men injenerlik bilan yoki tibbiyot bilan shug'ullanaman yoki o'qituvchi bo'laman desiz, boshlanmish diniy ta'limingizni masjiddan olasiz, tamam. Mana shu masalada ozgina tortishuv bor. Bu Bashir aka bilan bizni qarashlarimizda kelishmovchilik bo'lishi mumkin shu masalada. Lekin bu Bashir aka bilan bizni o'rtamizga bular bu yoqda tursin, qilsirmaydi. Azon o'z saytini o'qiysizmi domla? Ha? Ha, o'shanda hozir muallifini esta olmadim. Baliga bolamni cherkovga bersam beraman degan. Aynan shu. Abdulaziz Muborak yozgan. Ha. Nima deysiz bu masalaga? U yerda gap haqiqatmi? 6 yoshdan berilishi. Provokator. Shunaqa bir nima qoladiki, O'zbekistonda musulmonlar kamsitiladi faqat degan bir nima qoladi-da undan. Kamsitiladi. Men sizga muammoni aytayapman, u muammo bor. O'sha muammoni yechimi uchun takliflarni aytayapman. Aha. Aytib kelgan gaplarim shu. Lekin yaxshisi o'g'limni cherkovga beraman deyish e'tiqod jihatdan kufur. Agar sarkazm qilayotgan bo'lsa, bu isyon. Masalan, to'g'ri yechim yo'qda, men shuna qilib janjal qilib, to'polon qilib odamlarning hissiyotini qo'zg'amoqchi. Provokator. Mubashir akani Alloh asrasin, bu boshiga yetmoqchi. U qilayotgan gapni hammasida Mubashir aka uni qo'llab-quvvatlayotgan ko'rsatyapti. Nima bo'ladi? U da Mubashir aka kelib, "Ha, so'ronama o'tkazdi mana shu nima bo'yicha? Shu maqola bo'yicha Mubashir domla." Ha. Albatta odamlarning hissiyotiga ta'sir qiladi. Muammoni aytayapman men. Ha, o'sha muammoni hozir yuqorida aytdim. Bor. Muammodan ko'z yumayotganimiz, xas boshlayotganimiz yo'q. Men o'zim aytayapman. Aylanib o'tayotganim yo'q. Muammo bor. Lekin o'g'limni cherkovga olbaraman deydigan darajada pastkashlikka yurmaslik kerak. Bu provokatsiya Abdulaziz Muborakning ishi. Mubashir akaning ishi emas deb o'ylayman. Agar Mubashir akani ham shunga tortishayotgan bo'lsa, Mubashir akani aldashyapti. Chunki qurbon Mubashir aka, Abdulaziz Muborak nima? Hech narsasi yo'q uni yo'qotadigan. Mubashir akani yo'qotsak, millat katta ulamoni yo'qotgan bo'ladi. Alloh asrasin. Albatta, Xudo saqlasin. Baribir to'g'ri aytasiz, bu yerda hamma maqolani baribir Mubashir domlaga bog'layapti-da baribir. U taniqli bo'lmagandan keyin Mubashir domla juda taniqli inson, hamma Mubashir domlaga bog'layapti baribir. O'z maqsad shuku. Endi yana bitta narsa bor. Jamiyatda shunaqa anti, ya'ni fikrlar, bir fikrga qarshi fikrlar, tezga antitezlar bo'lishligi yaxshi o'zi. Dialektika rivojlanishga sabab bo'ladi. Madaniy sur'ati davom etsa tamom. Lekin radikallashib, har turli, mana sizga bitta narsani aytayman. Abdulaziz Muborak telefon qildi menga. Yozuv unda ham turibdi, menda ham turibdi. Yozib qo'yganman, nima gap so'z bo'lganini. Menga aytdiki, o'sha diniy ta'lim bo'yicha siz 15 ta ulamolarni tanladik dedi. Abdulaziz Muborakning gapini qarang. 15 ta ulamolarni tanladik, o'shalardan intervyu olyapman dedi. Shu intervyu bo'yicha diniy ta'lim bo'yicha sizning bir fikringizni aytsangiz dedi. Men aytdimki, zotan diniy ta'lim bo'yicha fikrimni aytib kelyapman. Hozir yuqorida aytgan pozitsiyalarni aytib kelyapman, hamma biladi meni. To'g'rimi? Siz ham kuzatgan sporni kelgan paytda men bu gapni gapirib kelyapman. Nimaga aynan hozir bu sizga kerak bo'lib qoldi dedi. Ya aytyapsizda 15 ta ulamodan olyapsizda dedi. Men aytdim gapni aylantirmang dedim. Mubashir aka bu masala bo'yicha gapirdi. Hammanglar Mubashir akaga ergashishinglar kerak demoqchisiz, to'g'rimi? Men Mubashir akani bosh ustiga qo'yaman, lekin bu fikrlarga qo'shilmaslikka haqqim bor. Ya'ni diniy ta'lim haqidagi gaplariga emas, ana shu pozitsiyaga qo'shilmayman men. Nimaga aynan Mubashir akani qo'llab-quvvatlash uchun 15 ta ulamo deb odam to'playapsiz? Zotan shu kungacha qilgan ishlarimiz bor. Nimaga birortasini yoritmagansiz dedi. Yo, unaqa emas, men siyosiy hech qanaqa gap qilganaqa yo'q, faqat prosta so'rayapmiz. Men dedi,
dini ulama deb meni e'tirof qilyapsiz-da siz. Men dini ulama emasman o'zi. Sizning nazdingizda hech kim emasman o'zi. Shaxsiy gaplaringizni yaxshi bilaman men haqimda. Lekin nimaga LGBT'ni tarafdorlari Abror Muxtor Ali xotinlarni urushga fatvo berdi deb provokatsiya qilib tarqatganda azon uz yarim chiziq gap yozmadi men haqimda. Savol dedim. Mhm. Javob berdi, bilasizmi? Nima dedi? Az men ham qiziqdim javobiga. Qilib javob berdi. Qisqasi yeb qo'ydi. Sizga savol. Menga kerak bo'lgan paytimda 15 ta ulamoni ichida siz deyapti-da, menga hujum bo'ldi. LGBT hujum qilyapti, ozodlik hujum qilyapti, Agneshka, Nikita, Zafar Solijonov, Timur Malik Haromzodamidi, kimidi u? Bitayinzoda. Bular hujum qilgan. Nimaga Azon o'z Abror Muxtor Alini gapi montaj deb maqola qo'ymadi? Nimaga? Hozir kerak bo'lib qolgan uchun menga telefon qilyapsiz dedim. Bo'ldi, bo'ldi. Abdulaziz Muborak o'zi shunaqa bola. Mubashshir akani faqat podstavka qilyapti. Men buni tarafdor emasman. Xo'p. Menimcha suhbatimiz yakuniga yetdi. Boshqa savolingiz bo'lmasa, biz yana bir uchrashuvlarimiz bor ekan, soat 4 bo'pti. Inshaalloh. Albatta tamam. Suhbatda e'tiroziz yo'q. Haqorat yo'q. Alloh sizdan yo'q, yo'q. Haqorat bo'lmaydi. Sizga nima degan edim? Menga olib kela olmaysiz ularni. Men ularni suhbatda, madaniy suhbatda haqorat qilmayman. Men haqorat qilganlarga javob beryapman xolos-da. Mubashshir aka javob bermaydi, boshqalar javob bermaydi. Ular o'ylaydiki, domla degani faqat yuziga tupurib yuborsa ham indamay turaveradigan bo'lish kerak ularni nazdida. Yo'q. Men gapimga javob beraman, gapimga javob ham avvalolmay, avvalolmay kerak bo'lsa. Lekin suhbatda ko'ryapsiz madaniy. Ilmiylikdan chekinganimiz yo'q. Menga laqab qo'yganlarga yarasha laqab qo'yyapman. Nimaga laqab qo'yish? Jim Shartning ishi. U bizga laqab qo'yyapti-da, bizni obro'sizlantirmoqchi. Menga obro' kerak emas-da. Lekin men aynan ularga javob beryapman. Orqa sevarlar, neolutchilar, neolutiylar. Bularni birortasi madaniy debatga kela olmaydi. Yana qaytib aytaman, kela olmaydi. Yana qaytib aytaman, kela olmaydi. Duhiga o'tiradi. Nimaga? Bular orqadan shunaqa ishni qilib turib, provokatsiya qilishga usta. Lekin inshaalloh sizdan yana umidim bor. Birortasini ko'ndiring. Necha marta yozdingiz Nafar Bekjonning kommentariyalariga, to'g'rimi? O'ziga ham ichkisiga yozdi shekilli. Debatga keldingiz, nima dedi? O'zini osmonda oldimi? Ha, kelmayman dedi hech bir. Men hammasiga yozib chiqdim, bir chekkadan. Uni bahona qildi, buni bahona qildi. Ha, Nurbek Alimov aytdiki, men Abror Muxtor Alini taniyman, o'zi bilan gaplashib olaman dedi. Xo'p, endi nima deysiz? Kimda ekan ayb? Kim ekan gapirib qochib ketayotgan? Qo'pol qo'yayotgan kim ekan? Maydonda, ular maydonda emas. Shuni bilib qo'ysangiz bo'ldi. Subhanak Allahumma wa bihamdik nashkuru Allah. Siz maydondasiz. Astagfiruk. Men buni bilyapman chunki sizni bir necha marotaba men o'zim chaqirdim, oddiy inson bo'lsam ham mana bahsga deb siz hamisha tayyorsiz. Buning uchun Alloh sizdan rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Hamisha maydonda bo'ling, domla. Inshaalloh. Jonimizni. Bitta aytmoqchi edim, hozir O'zbekiston bo'yicha yuribsizlar-ku, vodiyda, masjidlarda. Bu g'oya kimdan chiqqan? Bu g'oya o'zi asli muftiy hazratlari va bu jadidlarni lideri bo'lgan Munavvar qori Abdurashidxon o'g'lini avlodlaridan bo'lgan, shu kishining avlodlaridan bo'lgan Shoh Azim Munavvarov janoblari, ustoz domlalarimiz bu masalalar bo'yicha ya'ni diniy idora ulamolaridan masalani, ko'tarilgan masalani yechimi uchun nima takliflar bor degan taklifni qo'ygan. Bizni diniy idora ulamolarimiz bu taklifni qo'ygan o'rtaga. Va bu taklif bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqilib, hozir butun O'zbekiston bo'yicha aylanamiz inshaalloh. Va ana shu masalalarni xalqni ichidan o'rganish va ularga dan taklif olish va yechim uchun nima harakat bo'lsa qilish. Davlat bu ma'noda orqada turibdi. Nima qilsanglar qilib beramiz. Faqat qonuniy asosda islohotlar. Xuddi gaz, svet, soliqlar,
kommunal to'lovlarning islohoti qanaqa bo'lsa, bu ham islohotga muhtoj yo'nalish. Shuni davlat hukumat doiralari ko'rib turibdi, bilgani uchun agon deyapti. Davlat biz orqalaridamiz deyapti. Va bu masalada ulamolarga gapirish imkoniyati tug'ilyapti. Meni suhbatlarimni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bir rota sitto yo'q. Suhbat tugagandan keyin masjidda eng kam yig'ilgan masjidda mingga yaqin odam yig'ildi. Ko'ryapman, u jonli efirda ketyapti-ku. Jonli efir bo'lyapti va xalqqa aytyapmizki, savol beringlar deydi. Qo'pmagan savollar berilyapti u yerda. Xohlaganda beryapti savolni. Xohlaganda. Bilganimizni aytyapmiz, yechimini qiladi. Inshaalloh yozib olamiz. Bo'lmasa, mana bu masalalar bor, ehtiyot bo'lishimiz kerak. Biz bu xalq bilan birmiz. Xalqi ichida haliga aytgandek maydondamiz. Biz o uzoqqa o'tirib olib Yasinsaga kirib olib, Zafar Sonjonga o'xshab, oyog'ini chalkashtirib, orqa sevarlarga o'xshab kitobni ko'rsatib, mana Gruziyada zo'r narsa bo'ldi deydigan emasmiz biz. Biz real xalqning ichiga kiryapmiz. Va xalqning ichida xalqning muhabbatini, xalqning islohotga muhtojligini va bunga moyilligini, o'sha osmonning musaffoligidan xursandligini ko'ryapmiz ichkarida. Shuning ichida ba'zi yoshlarni kallasini aynitayotganlarni oldini olyapmiz. Mana kitobning kimligini aytib qo'yyapman xolosmi? Birorta odamning qo'lidan ushlab olib kitobni yoqvordimmi? Yo'q. Lekin fikriy ma'noda kitobni tekshirish kerak baribir. Chunki 400 million, 500 million pul xarajat qilib ubitkaga ishlayotgan pulga kimdir pul tikyapti uni. Biz millatni o'ylashimiz kerak, millatni. U kitobni o'qigan odam agar yo'nalishni to'g'ri berilmasa yo'nalishini. Nima deydi? Kitobni o'qigandan keyin, ha deydi. Inqilob qilish kerak ekanda. Deydi oxiri. Hozir sizga haligini ko'rsatay. Qatti deyo. Xullas kalam. Virus Alayni Telegram kanalida Zafar Solijonov bilan Abror Muxtor Aliy o'rtasida tortishuv bo'lib qoldi. Sizlar qaysi biri so'rovnoma o'tkazgan? Haq yo'lda deb o'ylaysizlar deb so'rovnoma o'tkazgan. So'rovnomani qanday o'tkazgan bilasizmi aslida? Aslida bitta yuqorida Zafar Solijonovning bitta videosini qo'ygan. Videoda bir tomonlama gap. Zafar Solijonov menga savol bergan ekanda men uni savoliga javob bermasdan LGBT k.t deganimishman. Shunaqa gapni gapirib, video qilgan, o'shani qo'yib turib, mana Zafar Solijonovni madaniy bahsga tayyorligi deganda tagiga endi o'zingizlar baho beringlar deb so'rovnoma qo'yib qo'ygan. O'sha so'rovnoma nima bilan tugadi oxiri? So'rovnomani ko'rdim men ham, keyin u o'zgarib ketdi u so'rovnoma. O'shada nima bo'lganini, oxirida nima bo'lganini bildingiz? 67-33. Enasini Uchqo'rg'ondan ko'rsatib qo'ydik biz. 32167 ta menga ovoz berdi. 15695 ta unga ovoz berdi. 2 barobar ko'proq deyarli. 47871 ta odam ishtirok etdi. 162300 da ko'rildi. Bular o'zini doirasida, men nima demoqchiman? O'zini doirasida yo'naltirib, odamlarning fikrini bir tomonga moyil qilib, ana shunday qilib foydalanmoqchi. Kitobni ham xuddi shunday qilishdi. Meni qo'limga tushib, men gapirmaganimda edi kitob to'g'risida odamlarda xulosa emas. Oldindan xulosa shakllanmasdan turib o'qisa, kitobni o'qigandan keyin, ha, voy, Gruziyada zo'r ish bo'lgan ekan-ku. Nima bo'lgan zo'r ish? Inqilob. Tamom, inqilob qilamiz deb keladi. Tushundingizmi? Hozir nima bo'ldi endi? Ha, bu kitob rangli inqiloblar uchun so'rus tikkan pul asosida qilingan ekan. Buni o'qiymiz-u, lekin bizning fikrimizda buni tarqatayotganlar, buni tarafini olayotganlar asli kimligini bilish immuniteti hosil bo'ldi. Bu bizning yutug'imizmi? Yutug'imiz. Endi kitobni o'qiyveringlar. Hammaga aytaman, o'qiylarning bechoralar 400 million pulga tushib turibdi, Firuz Allayevlar. Ularning 1984 kitobi ham, Molxona degan kitobi ham,
Keyin anu Sapiens xatti chiqqan. Siz bilmaysizmi? Sapiens nashr qilindimi u? Nashr qilgan u, tarqatishdi-ku. Undan xabarim yo'q ekan. Noah Harari. Tarqatishdi uni. Molxonani o'qiganman, George Orwell Molxona asarini lekin. Bular hammasi tamom, biz adabiyotni o'qishimiz, tilni rivojlantirishimiz, kitob qaysinda qatga urg'u berayotganligini bilishimiz tamom, bilishimiz kerak. Men o'sha qori ishkambani o'qiganmisiz? Albatta. Qodiriy asarlari bor. Fitratni asarlari bor. Masalan, Buxoro sayohati, boshqa asarlar bor. Bularni hammasini o'qish bizni ongimizni fikriy dunyo qarashimizni kengaytiradi. Bunga men kitob o'qishlikka targ'ib qilishda men ham peshqadam odamman. Kitob o'qish kerak deyapman. Kitob o'qimasa bo'lmaydi yoshlarga aytayapman. Lekin qaysi kitob nimaligini ko'rsatishimiz kerak-da. Nakameronni qizingizga bermaysizki, o'qiman buni deb. Nakameronni o'zini sohasi bor, kim o'qiydi, uni qachon o'qiydi, uni o'rdi bor uni. Qachonki, masalan, islom haqida, islomni axloqi to'g'risida tanqid qiladigan odamlar chiqib qolsa, o'rta asrlardagi Yevropaning rohiblari nima ishlar qilib yurganligini ko'rsatgan kitob, o'zlarini Bakaccioning kitobi. O'zi aytgan rohiblarni qanday aldash kerakligini, qanday aldaganini. Ha? Shaytonni quvamiz deb. O'qiganmiz kitobni? Afsuslar bo'lsinki, men ham o'qiganman o'sha kitobni. Nima uchun o'qiganman? Müslümanlarga hujum qilayotgan boshqa o'sha nasroniylarning missionerlarining harakatlarida aslida cherkovdagi hodisalarni mana adabiyotinglarda turibdi deb shuni o'qigan. Ha buni bilib o'qisangiz tamom. Lekin shu bildirmasdan o'qisangiz nima bo'ladi? Axloqni buzadi, hamma narsani rasvo qiladi. Zafar Bekjon sizga alohida tashakkur. Sizga ham rahmat domla. Alloh rozi bo'lsin. Mana shunday tabiiy maydonda bo'ling. Salomat bo'ling. Yangi mavzularda yana xabarlashamiz inshaalloh. Inshaalloh. Yana bir vaqtingiz bo'lganida ajoyib mavzular bor. Vaqtingizga qarab. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Salom.